Amir Timur'ga masalan taxt meros bo'lib qolmagan. Ya'ni Amir Timur taxt tepasiga qancha jangu jadallar bilan, qancha o'sha aytayotgan diplomatiyani o'sha paytda yo ishga solib, siyosiy muomalalarni shuni hisobiga bu ya'ni davlat tepasiga kela olgan shaxs. Loyiha aytadiki, biz yo'llarda masalan to'xtamasdan ketdik, o'sha yomxonalar tashkil qilingan edi, biz otlarimizni tez-tez almashtirib turishdi va biz nihoyatda tez yetib bordik. Yildirim Boyazid Amir Timurga xat yozgan. Xat yozganda seni qotillaring uchtalo bo'lsin degan haqorat qilgan. Shundan keyin Amir Timur bosib borgan jang bo'lgan. La'nati Timurdan Sultan Yildirim Xon Boyazid hazratlariga kelgan maktubning suratidir. Amir Timur va Yevropa qirolliklari hukmdorlari orasidagi munosabatlarni o'zini boshlang'ich nimalari bor, nuqtalari bor va bu yerda Isak va Fransisk degan elchilarning nomi uchraydi. Hukmdor hukmdorga qanday qilib xat yozish kerak? Hukmdor vazirga qanday yozish kerak va vazir hukmdorga qanday yozish kerak? Chunki hammasini u yerda rutbalar, mansablar, tabaqaga qarab adashish kerak emas. Hududni hokimi davlat xazinasiga talon-taroj qilingan molni 5 barobarini jarima sifatida qaytarish kerak edi. Molni egasiga 2 barobar qilib qaytarish kerak edi. Nasroniylarga ham deydi, xuddi o'zini yurtidagidek ibodatini amalga oshirishga ijozat berilgan, cherkovlar qurilishiga ruxsat berilgan edi. Xo'p, barchaga assalomu alaykum. Bu Qurultoy podkastining navbatdagi soni. Biz bugungi yig'inimizni, bugungi qurultoyimizni ochiq deb e'lon qilamiz va bizni uzoq vaqt davomida tinglayotgan, ko'rayotgan tomoshabinlarimiz, tinglovchilarimiz yaxshi xabardor bo'lsa kerak, biz doimo mana shu Qurultoy podkasti doirasida qo'l urilmagan, deyarli ko'tarilmagan bir noyob mavzularga murojaat qilishni o'ziga xos bir an'anaga aylantirganmiz va aynan tomoshabinlarimizga, tinglovchilarimizga o'ziga xos bir yangiliklarni berib o'tishga doimo harakat qilamiz. O'zbekiston tarixining eng yirik siymosi, buyuk shaxs Amir Temur haqida ko'p va xo'p suhbatlashsa bo'ladi. Ya'ni hattoki ba'zi hollarda uning aynan qaysi jihatlari haqida gapirishni bilmay qolasan kishi. Misol uchun bunyodkorlik faoliyatimi yoki deylik jangu jadallarimi yoki ichki siyosatimi va hokazo. Aynan shuning uchun biz bugun mana shu Temur faoliyatining tamomila boshqa jihati haqida suhbat qurishga qaror qildik va kamtarona o'tovimizga Sharqshunoslik instituti Fanlar akademiyasining katta ilmiy xodimi Sanjar aka G'ulomovni lutfan da'vat etdik. Ustoz, xush kelibsiz. Bo'linglar. Va ijozatingiz bilan o'rtaga birinchi savolni tashlayman. Mana bugungi kunda xabarimiz bor, diplomatiya juda ham muhim sohalardan biri hisoblanadi. Hattoki mana diplomatiyaga o'rgatadigan maxsus oliy ta'lim muassasalari bor yoki davlatlar bir-biri aro o'sha muloqotda diplomatik ko'priklarni o'rnatishga harakat qilishadi, konsulliklar yoki deylik elchixonalarni ochishadi. Lekin bevosita Temur davrida mana shu diplomatik jarayonlar qanday kechgan? Biz bugun shu holdagi biladigan diplomatiya o'sha davrda qanday ko'rinishda bo'lgan? Nazarimda shundan boshlasak maqsadga muvofiq bo'ladi. Marhamat. Rahmat. Umuman juda to'g'ri aytdingiz. Masalan, Amir Temur haqida tilga olib ismlarini qaysi jihatlarini gapirsak ekan deb haqiqatan juda ko'p qirralarini masalan ochib berish mumkin. Bu haqida albatta tadqiqotlar yaratilyapti. Har xil ko'rinishda albatta. Endi mana sizlar aytayotgan hozir ya'ni qiziqroq bo'lib tuyulgan shu diplomatik soha Amir Temur davridagi o'ziga xos albatta. Nimaga? Chunki birinchi shu narsani esga olishimiz kerakki, endi diplomatiya bu elchilik tashrifotlari bilan bog'liq.
shuni hammasini o'zining ichiga qamrab oladi. Elchilik o'z lug'aviy ma'nosiga agar tushadigan bo'lsak, demak el degan so'z turibdi-da. Ya'ni turli ellar va shu ellar orasidagi murosai mador. Biz hozir buni diplomatiya deb aytamiz endi termin bilan. Bu o'sha iloji boricha kuch ishlatmasdan, qurolga murojaat qilmasdan turib, masalani tinch yo'l bilan yechish. Ya'ni siyosiy muomala. Murosai mador. Mana shu demak sohada ham Amir Temur davrida demak ancha ishlar olib borilgan. Endi ochig'i bu mavzuga kirib kelishimni o'zini albatta boshlang'ich nuqtasi bor. O'zim ana ilgari O'rta Osiyo xonliklari bilan Usmoniylar davlati orasidagi munosabatlar mavzusi qiziqtirgan edi. Bir necha yillar men Turkiyada u yerda o'sha doktoranturani boshlagan edim. Lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra keyin biz bu yerda ilmiy faoliyatni davom ettiradigan bo'ldik-da, shunda men o'zim mo'ljallagan nimalarimdan, manbalarimdan uzoqlashib qoldim. Uzoqlashganimning sababi asosiy manbalar o'sha Turkiyani arxivlarida saqlanib qolgan, ya'ni xonliklar orasida, xonliklar va Usmoniylar davlati orasidagi munosabatlarga taalluqli hujjatlar. Endi qaytgandan keyin albatta unday imkoniyatim yo'q. Bu o'sha payt, bu 90-yillar, bu xorijiy safarlar bilan bog'liq va o'sha davrdagi, demak, O'zbekiston iqtisodiy sharoiti, masalan, har bir xodimni xorijiy safarini masalan ta'minlash imkoniyatiga ega emas. Shuning uchun bu yerda ustozim Asomiddin O'rinboyev marhum domlamiz menga boshqa mavzuni tavsiya qildilar-da, shu munosabatlar bo'lsin, lekin masalan hozir bizda o'sha Amir Temur obrazini, ya'ni shaxsini bir ko'rsatib berish, chunki ilgari sovet davrida o'zingizlar xabaringizlar bor Amir Temurga bo'lgan munosabatlar. Endi hozir shu haqiqiy bir tadqiqotlar olib borilishi kerak, shu tarixiy shaxsni haqiqiy bir nimasi, obrazi ko'rinishi kerak, asliyati. Albatta buning uchun albatta o'sha birlamchi manbalar asosida olib chiqilishi kerak bu. Shu agar istasangiz Amir Temur davri xalqaro aloqalari mavzusi bilan qiziqsangiz, shuni bir ishlasangiz deb mavzu qilib berganlar. Shu bo'yicha men bu, demak, nima yo'nalishga kirdim. Endi o'sha davrni ko'z oldimizga keltiraylik, bu 14-asrni, demak, oxirgi choragi, ya'ni bu Amir Temur mana 1370-yilda davlat tepasiga ham chiqdi. Undan oldingi jarayonlarni endi bilasizlar, chunki Amir Temur haqida juda ko'p hozir tadqiqotlar bo'lganligi uchun men butun tarixiy jarayonlar haqida to'xtalmoqchi emasman, lekin shu diplomatiya qismiga kelishim uchun men hozir bir ikkita nimalarga, xususlarga e'tiboringizni nima qilmoqchiman, jalb qilmoqchiman. Doim bir narsadan kelib chiqishimiz kerak-da. Masalan, ba'zi insonlar bo'ladi, o'sha yaratuvchanlik xususiyati kuchli bo'ladi odamlarda. Masalan, oddiy birgina fakt, shu fakt Amir Temurga masalan taxt meros bo'lib qolmagan. Ya'ni Amir Temur taxt tepasiga qancha jang jadallar bilan, qancha o'sha aytayotgan diplomatiyani o'sha paytdayoq ishga solib, siyosiy muomalalarni shuni hisobiga bu, ya'ni davlat tepasiga kela olgan shaxs. Ya'ni qayerda, kim bilan qanday muloqot va siyosiy muomalani olib borish xususiyati bu insonda bo'lgan. Endi davlat tepasiga kelgandan keyin ham albatta bu yog'iga endi nafaqat ichki kichik hukmron doiralar, balki endi xalqaro miqyosda ham xuddi shu taqlidni davom etish kerak edi. Ya'ni endi hatto yanada qiyinroq amalga oshadi, lekin har holda bu narsani qilishga iqtidor bor.
Ya'ni diplomatik salohiyat deganimizda birinchi navbatda shundan kelib chiqishimiz kerakki, ya'ni aytib o'tganimdek, bu hozir qaytarilish bo'lar, lekin taxt bu taxt merosxo'ri emas. Ya'ni o'zi yaratilgan va Temuriylar o'sha sulolasiga butun nima Temuriylar biz hozir Temuriylar davri deb aytamiz. Mana shu sulolani boshlang'ich shaxsi bu. Endi o'sha davrdagi endi mana siyosiy vaziyatga kelaylik. Bu davrda shunday bo'ldiki, aynan o'sha Mo'g'ul ta'sirini susaygan payti, deyarli hamma o'sha Chingizxon o'zini 4 o'g'liga bo'lib bergan nimalar, hududlar hammasi birin-ketin o'zini kuchini yo'qotyapti. Hatto mana eng sharqqa murojaat qiladigan bo'lsak, Xitoyda o'sha Mo'g'ul sulolasi Yuan sulolasi boshqarib turardi. 1368-yilda Xitoy Min sulolasi davlat tepasiga keldi. Va albatta Min sulolasi ham endi Xitoyni o'sha butun jahonda o'zini o'sha siyosiy muomalasini qilish kerak. Mana o'zimizni endi Markaziy Osiyo hududi, bu yoqqa endi agar sharqqa qarab nima qiladi, yo'naladigan bo'lsak, g'arbga qarab. Ya'ni albatta endi bizga nisbatan nimada g'arbroqda bu Misr mamluklari davlati. Misr mamluklari davlati ular ham o'zini juda katta bir sulola deb biladi, sultonlik deb biladi. Ularning yonida Usmoniylar davlati. Nihoyatda ular ham kuchli nufuzga ega o'sha paytda hatto mana 1389-yildagi Kosovodagi janglarni bilamiz. 1393-yilda Bulgariya to'liq vassalga aylandi Usmoniylarni. Hatto 1396-yilda nima katta bir salb yurishi uyushtirildi. Butun kuchli ritsarlardan iborat katta armiya va bu armiya 1396-yilda Nikopol, Bulgariyaning yaqinida Usmoniylar tomonidan tormor keltirildi. Ya'ni o'sha davrda Balqon yarim oroli mamlakatlarini birin-ketin egallanishi bu G'arbiy Yevropani endi katta nimaga sop qo'ydi, sarosimaga sop qo'ydi. Juda katta qo'rquvda. Mana shu davrda endi albatta Dasht Qipchoqda mana Amir Temur o'zi xomiy bo'lib taxtga o'tkazgan To'xtamish xon, keyinchalik ularni orasidagi munosabatlarni bilasizlar. Necha marta bir 5 marta yurish qilib, keyin oxirida baribir shu Amir Temurni nima To'xtamish xonning elchilari Amir Temurni huzuriga kelganligini baribir Klavixo qayd etgandi. Bu yerda men keyin to'xtalaman, Klavixoda bir qiziq masala bor. Siz hozirgi diplomatiya, oldingi diplomatiya ham hozirgi diplomatiyamizni ko'rinishiga o'xsharmidi deganingizga men hali bu masalaga qaytaman. Vaziyat mana shu. Hozir biz bilgan endi Yevropa deymiz, lekin u paytda mana kichik Osiyo hududida, hozirgi Turkiya hududida Vizantiya imperiyasi bor edi. Endi Vizantiya imperiyasi o'zini hududini ancha yo'qotgan va asosan shu 14-chi asrni oxirgi choraga kelganda hozirgi Istanbul, Konstantinopol qalasining ichida qamalib qolgan edi. Boshqa yerlardan mahrum bo'lib bo'lgan. Endi asosiy Balqon yarim oroli mamlakatlaridagi butun janglarni nima qilgandan keyin oxiriga yetkazib Yildirim Boyazid, ya'ni 1389-yildagi o'sha Kosovodagi jangda Yildirim Boyazidning otasi Sulton Murodxon bir nima serb askari tomonidan o'ldirildi. Undan keyin endi taxt o'g'liga o'tadi, Yildirim Boyazidga. Yildirim Boyazid baribir shu Konstantinopol qalasini ham olib, to'laligicha shu Vizantiyani yo'qotish ilinjida. Aytganimdek juda katta rahna solib turibdi, lekin bu paytda Usmoniylarning o'zi uchun katta xavf paydo bo'lib boshlaydi.
bu sharqda endi o'sha Amir Temurni birin-ketin hududlarini o'sha egallab boshlash. Ular umuman kutmagan raqib. Aslida o'sha Balkon yarim orolidagi mamlakatlari bilan bo'layotgan janglarda va undan keyin Anatoliya deymiz-ku. Bu Anatoliya Anadolu. Anatoliya bu Turkiyaning sharqi. Mana shu sharqda hali ko'p beyliklar bor. Bekliklar. Bular hali Usmoniylarning hukmronligi ostiga kirmagan. Ular katta kichik beyliklar bor va ular ham o'sha qaysidir biri juda ham kuchli, qaysi biridir biroz nisbatan zaifroq hukmron doiralar bular. Mana shu vaziyatlarda masalan biz ko'ramiz, hali konfliktologiyada nima bor? Dushmanimni dushmani mening do'stim degan nima bor? Mana shu munosabatlarga nazar solganimizda aynan shu prinsipni ko'rishimiz mumkin-da. Masalan, Amir Temur aynan shu Anatoliyadagi beyliklar bilan Usmoniylarga qarshi munosabatlarda juda yaxshi munosabatlarni yo'lga qo'ygan. Endi bu yerda hali ma o'sha davr manzarasini aytayotganimda katta-katta hukmron doiralarini nazarda tutdim, lekin bulardan tashqari yana kichik hukmron doiralar ham bo'lgan va oradagi ziddiyatni kuchayib ketishiga mana shu hukmron doiralar ham ancha katta rol o'ynab qo'ydi. Bulardan bittasi masalan o'sha shimol-g'arbiy Eron va Ozarbayjon Bag'dod mana shu hududlarda bir-birovidan ham yonma-yon turgan qora quyunlular, jaloiriylar va oq quyunlular bor. Oq quyunlular ko'proq o'sha Diyorbakirda nima bularni markazi bu hozirgi endi Turkiyaning hududi. Lekin hozir men aytayotgan mana shu 3 ta kichik hukmron doiralar ham Amir Temur bilan Boyazid orasidagi munosabatlarni keskinlashib ketishda ham ancha rol o'ynagan. Endi ba'zan siyosiy o'sha jarayonlarga nazar soladigan bo'lsak, ba'zi paytda bular bevosita, ba'zi paytda bilvosita rol o'ynagan. Endi masalan 1402-yildagi Anqara jangini yaxshi bilamiz. Anqara jangini ko'pincha endi nimalardan hatto men tanish bilishlardan ham eshitaman. Ba'zi tadqiqotchilardan ham eshitib qolaman. Yildirim Boyazid Amir Temurga xat yozgan. Xat yozganda seni xotinlaring uchtalo bo'lsin degan haqorat qilgan. Shundan keyin Amir Temur bosib borgan jang bo'lgan degan nima bordi? Endi bu oradagi o'sha munosabatlardagi kichik bir fragment aslida. Haqiqatan bu xat bo'lganligiga katta ishonchim bor. Nima uchun ishonchim bor deyotganimni buni ham izohlashga harakat qilaman. Endi mana Amir Temur diplomatiyasi haqida gapirganda albatta savol paydo bo'ladiki, bu ma'lumotlar qayerda, qayerda yozilgan? Aslida ikki davlat orasidagi munosabat bo'larkan, hozir mana muloqot qurishni turli yengi-yengi yo'llari bor. Lekin u paytda elchilik borib yo'q, xat bilan xat oboradi, yozma, yo bo'lmasa ba'zi narsalarni og'zaki ravishda etib shu elchilik qaytgan. Endi xat bo'lgandan keyin bu ikki taraf orasidagi o'sha yozma muloqotni hujjati, to'g'rimi? Xat. Xat devonxonada tuzilgan. Xatning matni shakllangandan keyin albatta bu hukmdorni matlabi, xohishini e'tiborga olib turib, buni munshiylar tuzgan. Munshiylar tuzgandan keyin albatta uni hukmdorga ko'rsatib va
butun xatni biz bilgan o'sha hujjat, ha, atributlari bilan o'ram holidagi o'sha xat, demak, nariga hukmdorga yuborilgan. Demak, bu o'z navbatida tarixiy hujjat hisoblanadi. Ya'ni hujjatlarni ham bilamiz. Ma'muriy hujjatlar bor. Ya'ni hukmdor ma'muriyatida devonxonasida tuziladigan hujjatlar va endi xalqni ichida insonlarni o'sha ehtiyojlaridan kelib chiqib, biz hozir nima deymiz endi? Mana sud bor, notarius bor. Mana shu hujjatlar ilgari masalan oldi sotdi bo'ladimi? Da'vo arizalari bo'ladimi? Meros taqsimoti va hokazo, bular hammasi qozixonada hal qilingan. Demak, bittasi o'sha ma'muriy hujjatlar, davlat devonxonasidan chiqib keladigan, ikkinchisi qozixonada. Mana shu biz bilgan demak, davlat arxivimizdagi hujjatlarni ham shunaqa qilib ikki turga bo'lishimiz mumkin. Hatto shajaralar, mana shajaram bor deydi boshqa, o'sha shajaralar ham qozixonada tasdiqlangan. Vaqf hujjatlari, bu hammasi qozixonani nimasidagi zimmasidagi narsalar uni. Turli vasiqalar, fatvolar. Shuning uchun demak, diplomatik xat aslida bu tarixiy hujjat, ya'ni devondan tushib keladigan administrativ hujjat. Ya'ni diplomatik hujjat. Endi gap shundaki, biz shu davrni tarixini ochish uchun mana shu hujjatlarga ehtiyojimiz bor. Ya'ni hozir qonuniyat shunaqaki, biz tarixiy davrni qanchalik qadimiysini o'rganamiz desak, mana shu hujjatlarda tanqidchilik katta bo'ladi. Topa olmasligingiz mumkin umuman yoki yaqinlashganingiz sari sanoqlik keyin ko'proq topilishi mumkin. Ya'ni bu endi qonuniy. O'sha davr qanchalik qadimiy bo'lsa, manbani topilishi ham shunchalik qiyin bo'ladi. Endi savol, Amir Timur masalan davri diplomatiyasi bo'yicha birlamchi haqiqiy hujjatlar bormi? Bor. Bu Amir Timurni o'sha Yevropa qirolliklari bilan olib borgan, demak, yozishmalari bor. Nihoyatda kam, sanoqli, lekin bor. Endi buni ham saqlanib qolishi, nima uchun bu xatlar mavjud bo'ldi? Buni ham o'zini sabablari bor, chunki hozir hatto men shunday xulosaga keldimki, Amir Timurni masalan Yevropa qirolliklari bilan bo'lgan munosabatlari bir qonun qoidasi bor o'zini. Va Amir Timurni sharq hukmdorlari bilan olib borgan o'sha muloqotlari uni ham bir o'zini alohida bir qonuniyati ko'zga tashlanyapti-da hozir. Lekin nimagadir mana aynan sharq hukmdorlari bilan bo'lgan muloqotlari Yevropa bilan bo'lganiga nisbatan xuddiki kamroq u haqda ma'lumotimiz bordek nazarimda. Xuddi xat yozib, aloqa qilmasdan turib shundoq bostirib borib bosib olgan faqat taassurot uyg'onib qolgan. Shunaqa stereotip deymizmi endi bilmadim. Aslida bu juda ham stereotip emas. Chunki buni sababi bor. Nima uchun sizda shunday tasavvur paydo bo'layotganiga. Endi mana shu biz aytayotgan xatlar sanoqli dedim-ku. Buni o'zini sabablari bor-da. Masalan, mana Amir Timurni Fransiya qiroli hali Valua sulolasidan Karl 6-chiga yuborgan xati bor. Qizig'i shundaki, u xat ikkita nusxada, bittasi to'liqroq, bittasi kemtikroq. Va nimani Karl 6-chini Amir Timurga qaytgan javob xati bor. Undan tashqari Angliya qiroli Genrix 4-chini Amir Timurga va Miron shohga yo'llagan xatlari bor. Lekin bu xatlar o'sha lotin tilida. Amir Timurni Vizantiya imperatoriga yo'llagan xati bor va bu xat lotin tiliga tarjima qilingan variantida qolgan.
u ham bo'lsa tarjima variantini bu Flassan degan bir fransuz olimi topgan 19-asrda. Undan ta'sirlanib o'sha 19-asrda esilida bo'lsa butun Yevropa mamlakatlarida markazlar ochildi. 19-asr o'rtalarida Fransiyada Silvestre de Sassi ochdi. Avstriyada Hermann Purkstall ochdi. Shunaqangi nimalar paydo bo'ldi? Chunki sharqni o'rganish, u paytda sharqni o'rganish kerak edi. Ilmiy o'rganish boshlangan. Mana shu Silvestre de Sassi Flassanni nimasi ma'lumotini bir joyda o'qib, u Flassan o'zi umuman Fransiya diplomatiyasi haqida bitta asar yozaman deb, o'shaning orasida qisqagina aytib ketgan shuni. O'shandan ta'sirlanib, bu Silvestre de Sassi buni qidirib topgandek bu xatni keyin ishlagan. Har holda Vizantiya imperatoriga yozgan nimasida xatida qiziq bir masalalar bordi. Bu nima uchun, demak, Amir Temur bilan Yildirim Boyazidni orasida jang bo'ldi degan savolga o'tta javobni bir qismi turibdi. Ya'ni vizantiyaliklar hali biz aytganimizdek Istanbul qalasida qamalib qolgan. Nima o'sha paytdagi Vizantiyaning imperatori Manuel Paleolog Boyaziddan Boyazidga qarshi, demak, jang qilish uchun yoki undan qo'rqqanidan G'arbiy Yevropa qirolliklariga ketadi o'zi. Yordam so'ragan. Yordam so'rashki, ya'ni birinchi navbatda o'sha askar so'rash. Haliga aytganimdek, 1396-yildagi o'sha salp yurishi aslida Rim papasidan, Vatikandan ruxsat olingan, ya'ni fatvo olingan salp yurishini qilish uchun va qo'shma armiya Usmoniylarga qarshi urushgan. Shunga qaramasdan, ya'ni 96-yilgi o'sha salp yurishini mag'lubiyati, lekin Amir Manuel Paleolog baribir g'arb qirollariga yordam so'rab boradi-da. Endi uni hali Marks o'zini bir qaydnomalarida ham aytgan ekan Karl Marks. Ki o'sha paytda Manuel Paleolog butun Yevropa qirolliklariga borgan, lekin Yevropa qirolliklari qo'rquvdan faqatgina uni ziyorat qilish bilan qutulishdi. Deganda hech qanaqa yordam bera olmagan, chunki ertangi kunidan o'zi qo'rqdi. Ertaga agar Boyazid bizni ustimizga ham bosib keladi, unda nima qilamiz deb, chunki xulosa chiqargan salp yurishi mag'lubiyatga uchragandan keyin hammasi hayron bo'lib turgan payt nima qilishini bilmay. Shu paytda, demak, Manuel o'zini o'rniga noibini, o'zini jiyanini Ivan Paleologni tayinlaydi-da, o'zi hali ketgan bo'ladi. Lekin Amir Temur o'sha Ivan bilan amalga o'rtada amalga oshirilgan bir yozishmasi bor, xat to'g'rirog'i. Shunda, demak, Amir Temur aytayaptiki, olgan xatimizdan, ya'ni ma'lumki, siz ilgari Boyazidga to'lagan o'lponni, demak, shu yerdan ma'lum bo'ladiki, Vizantiya imperatorligi hatto oxirgi paytda endi Usmoniylarga o'lpon to'lash hisobiga hayot kechirib turganda. O'shani, ya'ni Temurga to'lashga tayyor ekanligingiz. Ikkinchidan, men suv yo'li bilan agar hujum qiladigan bo'lsam, demak, 20 ta galera bilan yordam berishga tayyor ekanligingiz ma'lum degan gaplaridan ma'lum bo'ladiki, demak, ilgari o'sha da'vat bo'lgan. Ki biz tayyormiz, siz o'sha bu Usmoniylarga qarshi agar harakat qilsangiz, biz har tomonlama yordam beramiz degan bir va'dalar bo'ldi. Dastak bo'lamiz. Vizantiyadan chiqqan, ya'ni. Har holda mana hozir men endi kelaman bu asosiy biz personajga, diplomatik Yevropa bilan Amir Temur orasidagi diplomatik munosabatlarda katta rol o'ynagan shaxsga, lekin undan oldin baribir ma'lum bo'ladiki, har holda bu Amir Temur va Yevropa qirolliklari hukmdorlari orasidagi munosabatlarni o'zini boshlang'ich nimalari bor, nuqtalari bor va bu yerda Isak va Fransisk degan elchilarning nomi uchraydi. Ya'ni shu yerdan ma'lum, bu elchilar nafaqat nimaga, hatto Peraga ham borgan. U Pera endi Konstantinopolga bir yaqin muzoqot hisoblangan, Peraga borgan. Har holda bu vaziyatdan aytamanku, nima Enrike
Kastiliya qiroli Enriki ham butun vaziyatni kuzatib turibdi. U ham aslida qo'rquvda va qolgan nimalar ham Yevropa qirolliklari ham xuddi shu. Shuning uchun 1402-yilda o'sha iyul oyidagi Anqara jangi Temurni Amir Temurni g'alabasi bilan tugagandan keyin darrov Amir Temurni chodiriga o'sha Kastiliya elchilari kirib keladi. Tabriklab. Chunki u vaziyat tugashi bilanmi? Ha, jang tugagandan keyin va shundan keyin Amir Temur o'zini Muhammad al-Keshi elchisini qo'shib nimaga jo'natib yuboradi. Yildirim Bayezidni haramidan hali ozod qilingan bir nimani ispan bir zodagon oilasidan bo'lgan kanizak bo'ladi. O'shani ozod qilib elchilar bilan qo'shib jo'natib yuboradi. Kastiliya qiroli huzuriga. Mariya emasmi deysizmi? Shunaqa bo'lsa kerak, hozir yoddan ko'tarilib turibdi ismi. Har holda nima Lucien Keren degan bir fransuz tadqiqotchisi bor edilar. O'zi asl sohalari injener. Keyin bir Samarqandga safar qilganlarida turist sifatida adashmasam. Bu Samarqandni butun mahobatini ko'rib ja mahliyo bo'lganlardi. Keyin buni tarixi bilan qiziqib, Amir Temur davri bilan qiziqib, har holda ancha yaxshi ishlarni qilib ketdilar. Ularni nima o'sha Amir Temurga bag'ishlangan bir nechta kitoblari bor. O'zlari keyin nima Akmal Saidov bilan birgalikda nashr qilishdi. Qisqasi bu ma'lumotlarni bizga zarur tarafi shuki, ya'ni muhim tarafi Lucien Keren masalan endi butti bizni hududimizdagi masalan tadqiqotchilardan biroz imkoniyati kengroq nimaligi ko'rindi-da, masalan u kishi o'sha Ispaniyaga borganda hatto o'sha mayli Mariya deylik hozir shartli ravishda Mariyani qabrini ham topganlar va Mariya borgandan keyin turmush qurib va juda ko'p o'sha nima farzandlar farzandli bo'lganligini va har holda oilasi juda uzoq davom etganligi haqidagi ma'lumotlarni to'plaganlar. Fransiya arxivlarida masalan o'sha Amir Temur elchilari kelishi munosabat bilan bog'liq qancha nimalarni bu yoqqa olib chiqishga harakat qildilar va bu o'sha kitoblarni menimcha juda qimmatli nuqtalari shu bo'ladi. Endi yana haligi nimaga qaytamiz, endi ikkinchi pallasi boshlanyapti Amir Temur va Yildirim Boyazid orasidagi munosabatlarda. Bu yog'iga endi Ivan degan shaxs o'rtaga chiqyapti. Endi Amir Temurni Yevropa qirolliklariga elchisi, ya'ni musulmon shaxs emasdi. Ivan, hatto ba'zi paytda Ivan Galanifontibus deb nima qilib aytamiz, lekin hozir oxirgi payt ozgina bunga shubha paydo bo'lyapti. Ya'ni Ivan Dominikan missioneri Ivan bilan Ivan Galanifontibus bu boshqa shaxslar degan fikrlar ham bor, lekin hozir bu juda ham muhim emas. Asosiysi bu yerda Ivan kim edi? Mana shimoli g'arbiy Eronda Sultoniya degan shahar bo'lgan. Mirzo Ulug'bek tug'ilgan shahar. Ana o'sha Sultoniya Dominikan missionerlarini doimiy turadigan qarorgohi bo'lgan u yerda. Nima deymiz uni? Doimiy o'sha turadigan bir qarorgoh. Yevropa davlatlarida faktoriya deyiladi. O'sha boshqa davlatni qanaqadir rezidensiyasi deymizmi, o'sha bir tashkilotimi davlatimi ochib qo'yadigan bir filialga o'xshagan bir skup bo'ladigan. Ivan o'zini arxiyepiskop deb ataydi. Lekin u endi nimalardan tarixiy masalan arxiv hujjatlarini ko'targanda haqiqatda u arxiyepiskop bo'lganmi yoki oddiygina bir episkopmi uni bilmaymiz. Har holda Ivan o'zini shunday deb ko'rsatishga harakat qiladi. Va bu Ivan ham Fransiya qirollari ham Angliya qiroli huzuriga asosiy keyingi missiyani bu boshlab borgan.
o'zi borgan va hatto shunday bir taxminlar ham borki, hatto xatni matnni ham o'zi shakllantirgan bo'lishi mumkin. Aha. Degan, ya'ni bu xat nimadan iborat? Asosiysi demak, Temur Yildirim Boyazid ustidan g'alabaga erishdik. Bundan keyin, ya'ni Fransiyani nazarda tutyapti, ikki davlat orasida munosabatlarni yaxshilashimiz kerak. Savdogarlar bordi keldi qilish kerak. Biz bu yerda ularni tinchligini ta'minlashga tayyormiz degan o'sha fikrlardan iborat. Hali aytganimdek yuqorida bitta xat ancha tafsilotli, bittasi biroz kemtik. Lekin umuman olganda o'sha bu xatlar deyarli bir paytda yozilgan xatlar. Bu ustoz uzr gapingizni bo'ldim, adashmasam prezident Shavkat Mirziyoyev Fransiyaga bo'lgan tashrifida mana shu diqqat markazida bo'ldi shu xat. Albatta. Mana shu maktubni albatta nazarda tutyapsizmi? Mana shu maktubni bir nusxasi bizni O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Temuriylar tarixi davlat muzeyida saqlanadi. Demak 96-yildagi o'sha butun Amir Temurga bag'ishlangan anjumanlarda o'sha UNESCO'da bo'lib o'tgan va shunda Fransiya qiroli, Fransiya prezidenti Jak Shirak nimaga sovg'a qilgan. Oldingi prezidentimizga shundan bir mana nima xat shu Temuriylar Amir Temur va Temuriylar tarixi davlat muzeyida saqlanadi. Ya'ni bu juda ham mashhur xat. Endi aytaman-ku, Amir Temur diplomatiyasi haqida gapirilganda albatta shu xatga kelib taqalaveradi hammasi. Endi mana haligi yana o'sha diplomat nima desam ekan, diplomat rolini o'ynab bergan Ivan Galanifontibus haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda qiziq masalalar oydinlashib boshlaydi-da, masalan nimaga aynan Ivan Galanifontibus bu diplomatik missiyani boshqargisi keldi? Buni ham sababi ma'lum ko'rinib boshlaydi ozgina mundoq izlangandan keyin. Haligi aytganimdek, demak yevropaliklar uchun Usmoniylar juda katta xavf edi. Bu bir xavfni bartaraf etish kerak edi. Xavfni bartaraf etish uchun undan ham kuchliroq bir nimani homiyaga ehtiyoji bor edi. Bu bir. Ikkinchisi, o'sha paytda Italiya tarixiga nazar soladigan bo'lsangiz ham, Ispaniya tarixiga nazar soladigan bo'lsangiz ham, bularni hammasida o'sha paytda kichik-kichik savdo nimalari paydo bo'lib boshlagan, kooperativlar deymizmi, har holda mato ishlab chiqaradigan va boshqa demak mahsulotlar ishlab chiqaradigan va bularga savdo uchun bozor kerak. Bozor bo'lish uchun albatta bularni mo'ljallagani o'sha sharq bilan amalga oshiradigan demak savdo aloqalari. Savdo aloqalar amalga oshishi uchun birinchi navbatda tinchlik bo'lish kerak, kafolat bo'lish kerak. O'sha endi nimaga qaytadigan bo'lsak, mana orada Klavixani yodnomalariga Klavixa aytadiki, biz yo'llarda masalan to'xtamasdan ketdik, o'sha yomxonalar tashkil qilingan edi, biz otlarimizni tez-tez almashtirib turishdi va biz nihoyatda tez yetib bordik. Amir Temur davlatining hududini o'zida bir 3-4 oyda yetib borgan, lekin o'sha bu odam uchun baribir tez ko'ringan, lekin haqiqatda sharoitlar to'ldirilgan edi. Endi Klavixani nimalari yodnomalari, kundaliklari bu juda butun dunyoda mashhur bo'lib ketgan. Uni hammamiz yaxshi bilamiz. Endi Ivan Galanifontibusga yana keladigan bo'lsak, bu odamni ham yozgan narsalari Klavixanikidan qolishmaydi aslida. Lekin ko'pchilik bundan xabar yo'q. Masalan, Ivanning bir nimasi bor. Memoirs sur Tamerlan Etsekor. Ya'ni воспоминания о Тамерлане и его дворце. Ну, шунака дейм. Вот. Шунака асары бар. Я даже, масам, егерма тор баптан и бар. Бу француз тілі де язылген. Али еттім, Иван, озы, бу султаниеге кеп қалышыдан алдын, бу айнан оша миссионерлік фаалиятыны
İtalya'da, Fransa'da ham olib borgan. Keyin bu kelgan va bu tasodifan emas kelish. Ivan Galanifontibus fikrimcha asosiy sharq bilan g'arbni orasida savdo aloqalarini va boshqa munosabatlarni yo'lga qo'yilishida bir shuni amalga oshirishga tashabbus ko'rsatadigan va ma'lum bir ma'noda qandaydir kafolatlarni ta'minlab turuvchi va bu kafolatga erishish uchun aynan shu Amir Temur bilan juda ham o'zining munosabatini yaxshi qilishga harakat qilgan. Shuning uchun ham bu haligi missiyalarda Yevropa qirolliklari bilan olib borganini ko'rsatgan tashabbusi bu bekorga emas. Endi bundan tashqari Ivan Galanifontibusi boshqa dunyoni bilishdagi bir hozir men nomida adashib qolishim mumkin, uni lotincha nomlanadi. Dunyoni bilish uchun ma'lumotnoma kitob degan nomda ketadi uni. Yana bir asari bor. Va u yerda turli o'sha xalqlar, elatlar nima bilan shug'ullanadi ular, hayot tarzi qanaqa, shu haqida ma'lumot beradi. Yana bir o'rtaga sosak bu butun ma'lumotlarni. Yana o'sha Ivanni nima obrazi ancha tiniqlashib boraveradi-da, nima maqsadda, ya'ni bu yerda faoliyat olib bordi va o'sha munosabatlarni yo'lga qo'yishdi. Ishtirok etganligi. Aynan o'sha savdo aloqalarini bu yuritish kerak edi, ya'ni yo'lga qo'yish kerak edi va birinchi navbatda o'sha kafolat. Endi o'sha Amir Temur va uning saroyi haqidagi ma'lumotlar asarida birinchi navbatda men aytib qo'yib, bu asarni Ivan Ivanovich Umnikov degan juda ajoyib olim bo'lgan. Mana shu olim fransuz tilidan tarjima qilgan. Va 1952-yilda u kishi shuni bir to'plamda kiritib yuborgan, nashr bo'lgan shu narsa. Endi uning ichida haqiqatda juda qiziq-qiziq ma'lumotlar bor. Masalan, haligi men aytgan 24 bob o'zini hammasini nomi bor albatta. Bir joyda aytadiki, Amir Temur davlat hududidagi tartib qoidalar degan nomda shu yerda qiziq ma'lumot. Masalan deydi, Amir Temur davlatini qayerida bo'lishdan qat'iy nazar, bir savdogar ketayotganida uni moli talon-taroj qilinsa, o'sha hududni hokimi davlat xazinasiga talon-taroj qilingan molni 5 barobarini jarima sifatida qaytarish kerak edi, molni egasiga 2 barobar qilib qaytarish kerak edi. Va buni muhofazasi va hali aytayotgan jarima masalalariga maxsus mirzolar biriktirilgandi, doimiy nazoratda ushlab turardi. Bu bir. Ikkinchisi, Amir Temurni ibodatimi shu, hozircha nomi aniq nima qila olmayman, keltira olmayman. Shunda aytgan, Amir Temur davlati hududida dedim, turli dini e'tiqodlarni, masalan, e'tiqodlarga, demak, ibodat qilishlariga imkon sharoitlar tug'dirilgan. Masalan, nasroniylarga ham deydi, xuddi o'zini yurtidagidek ibodatini amalga oshirishga ijozat berilgan, cherkovlar qurilishiga ruxsat berilgan edi. Dini bag'rikenglik. Albatta, dini bag'rikenglik, bu masalalarni ham ko'rishimiz mumkin. Endi chetdan bir nazar solsangiz, Ivan Galanifontibus Amir Temur davlati haqida va shu shaxsni shaxsiyati, ya'ni obrazi haqida g'arb mamlakatlari uchun bir tasavvur uyg'otmoqchi. Yaxshi ijobiy tasavvur uyg'otmoqchi, ya'ni ishonch bilan kelishinglar mumkin mana endi degan bir nimani ko'rdim-da. Endi mana hozir menimcha asosiy fikrlarim o'sha Amir Temur bilan Yevropa qirolliklari orasidagi fikrlarni aytishga harakat qildim. Endi hali nimaizga qaytamizki, biz uchun sharq hukmdorlari bilan munosabatlar nima bo'ldi ekan? Shunday. Albatta, savol tug'ilishi tabiiy. Qizig'i shundaki, sharq qirollari bilan olib borgan munosabatlar original shaklda bizni qo'limizda yoki birorta shu paytgacha biror bir fondda, arxivda saqlanib qolganligini endi afsuski ko'rmaymiz.
Lekin shu paytgacha bir 30 hatto 40 ga yaqin yozishmalardan xabarimiz bor. Savol turilishi albatta tabiiy, qayerdan masalan bu ma'lum deb. Mana biz maktablarda hammamiz insho yozganmiz. Insho yozishni biz o'ylaymizki, o'sha qog'ozga bir narsani tushirib fikrni bitib berish boshi, oxiri bo'lgan bir hikoyani, yoki bir fikrni keng bir chiroyli uslubda bayon qilib berish deb tushunamiz. Lekin aslida insho bu keyin-keyin nima deydi, ma'lum bir transformatsiyalarga uchrab-uchrab bizda faqat shu ma'nosida qoldi-da. Ma'nosi o'zgargan. Lekin aslida qaysidir ma'nosida turibdi. Bu hozir men tushuntirishga harakat qilaman. Insho bu o'sha arabcha nasha, ya'ni paydo qilish, yaratish degan ma'noni beradi. Mana ko'chadagi inshootlarni ko'rsangiz degan nimalarni ham quloqimizga chalinadi. Lekin yozuv bilan masalan ko'chadagi qurilishni nima aloqasi bor? U ham yaratilyapti, bu ham yaratilyapti. Endi saroyda kotiblar bo'lgan. Kotibi sir deyiladi, kotib, kotibi devon, munshi, munshiul mamolik. Juda ko'p nimalar ishlatiladi-da bu bir mansab munshi. Munshi saroyda nihoyatda so'zamol, har bir aytilgan oddiy bir fikrni ham chiroyli qilib qog'ozga bita oladigan mana shunday shaxs. Ya'ni butun yozishmalar bir narsani chiroyli qilib matnni tuzish mana shu munshini zimmasida bo'lgan. Hali yodingizda bo'lsa, boshida aytdimki, xat masalan hukmdorning matlabini eshitilgandan keyin o'sha aynan munshi tarafidan chiroyli qilib xat yoziladi. Endi u xat yozilayotganda qayerga yozilayotgani juda katta muhim rol o'ynaydi. O'shanga qarab turib qaysidir manbadan iqtibos keltirish, Qur'ondan iqtibos keltirish, hadisdan iqtibos, vaziyatga ko'ra nima masalada yozilyapti bu xat? Mavzuidan kelib chiqib. Albatta. Endi shu darajaga borib yetganki, munshilarni san'ati demak ma'lum bo'ldi, o'sha munshi, ya'ni insho, inshoni amalga oshiruvchi munshi, bu bitta ildizdan paydo bo'lgan so'zlardi, insho va munshi. Demak, o'sha munshi shunday bir nimagacha kelganki, xat fasohatli, nihoyatda chiroyli, ichida o'sha turli ilgarigi nimalardan, masalan, shoirlarni ijodidan lavhalar keltirish va shu darajaga kelganki, ba'zan xatni asosiy maqsadini bilib olish qiyin bo'lib qolganda, shunchalik ali bezak, so'z bezagi ahonjamasi bilan shu darajada nima qilinganki, o'sha xatni asosiy nimasini, matlabini topib olish nihoyatda qiyin. Endi mening nazarimda aynan birinchidan shu munshilarni kelajakda yetishtiriladigan, ya'ni munshilar ham o'zini joyini kimgadir bo'shatish kerak va o'zi qandaydir bir munshilarni tayyorlash kerak, ya'ni bir maktab deylik, o'z ma'lum bir ma'nodagi maktab, ya'ni o'z maktabini yaratish kerak. Ya'ni o'sha munshilar uchun demak o'quv qo'llanmalari ham kerak. Mana shu jarayonda munshilar turli vazifalarni berib nazarimizda shu nimalarni ko'chirtirgan, xat nusxalarini. Chunki xatlar har xil regionga qarab, chunki munshilar o'sha yoshlar ham bilish kerak, qaysi davlatga qanaqa uslubda yozilishi kerak xat, ya'ni xatni trafaretlari. Shu narsaning amalga oshishi bizga hozirgi tarixchilar uchun, manbashunoslar uchun ya'ni ancha foydali bo'lgan. Nimaga? Xalqni xatlarni originali saqlanib qolmadi. Hali men aytganimdek,
lekin ularni ma'lum bir ma'nodagi nusxalari saqlanib qolgan aynan munshoat, ya'ni insho majmualarida. Ya'ni mashq qilib ko'chirgan nusxalari foyda bergan. Ya'ni biz uchun bu foydali. Nimaga? Chunki agar o'sha ish bo'lmaganida biz hozir o'sha hatto xatni nusxasini ham ko'rmagan bo'lardik. Endi gap shundaki, ba'zi paytda har xil dunyo bo'yicha, masalan, Turkiyani nimalarini ko'rdik, Germaniya fondlarini ko'rdik, Gollandiya fondlarini ko'rdik. Insho majmualari juda ko'p. Turli davrlar bo'yicha, turli geografiya bo'yicha. Ular aynan darslik vazifasini bajarib bergan. Hammasi ham emas. Chunki inshoni ham endi men o'zim ishlab boshlagandan keyin buni sekin tasniflashga o'tdim. Chunki qarasak, shunaqangi har xil inshoolar va bularni halidagi tasnifini amalga oshirmasa bo'lmaydi. Chunki birinchidan odam o'zi adashib qoladi. Ikkinchidan inshoni ko'rganingizdan keyin ba'zisidan darrov ma'lum bo'ladi. Bundan bir narsa chiqadimi, yo'qmi? Chunki ba'zi bir inshoolar faqat formularlardan iborat. U yerda shaxsining nomi ham, joy nomlari ham olib tashlanadi. Faqatgina formular, trafaret qoladi. Ya'ni insonga qanday murojaat qilish kerak? Namuna. Mana hozir o'zimizda o'zbek tilida ish yuritish degan kitobcha bor. Taxminan shuni tushuninglar, chunki 19-chi asr boshida ham hatto o'zimizda ham shu inshoat tuzganlar bo'lgan. Formularlardan iborat. U yerda hech qanaqa fakt yo'q. Lekin faqat formularni ko'ramiz. Ya'ni bir davlatga xat yozmoqchi bo'lsa, shuni olib, ko'rib, shu asosda yozadi. Albatta. Bu birinchisi. Lekin bu faqat ikki davlat orasi uchun emas. Inshoalarda hukmdor hukmdorga qanday qilib xat yozish kerak? Hukmdor vazirga qanday yozish kerak va vazir hukmdorga qanday yozish kerak? Chunki hammasini u yerda rutbalar, mansablarda tabaqaga qarab adashish kerak emas. Uni o'zini qoliplari bor, o'zini atamalari bor, o'shani to'g'ri ishlata bilish kerak. Ota bolaga qanday xat yozadi? Bola otaga qanday yozadi? Aka bilan uka orasidagi munosabatlarda qanday? Xullas, mana shu formular, ya'ni xat shakllaridan iborat majmualar. Ikkinchisi, Halima aytganimdek, faqat endi formular emas, balki haqiqiy xat. Endi nima uchun haqiqiy xat deganda men doim biroz ovozimni pastlatib ro gapiraman, chunki haqiqat deyishimiz uchun, haqiqiyning nusxasi deyishimiz uchun biz uni asliyatini bilgan bo'lishimiz kerak. Lekin asliyatni ko'rmaganimizdan keyin biz qanday qilib buni biz haqiqiy xatning nusxasi deyishimiz mumkin? Ma'lum ma'nodagi deb, shuning uchun yuqorida men aytdimki, ma'lum ma'nodagi nusxalari deb. Demak, u yerni ichida haqiqiy ismlar, podshohlarning ismi ham bor. Boshqa shaxslarning ismlari ham bor. O'sha muammoga sabab bo'lgan shaxslarning ismlari ham bor. Joy nomlari hammasi aniq, tiniq u yerda ko'rinadi. Endi mana hozir ilmiy nuqtai nazardan muammoli jihatlarga kelib taqalamiz, bu ilojsiz. Bu xatlarning autentikasi masalasi. Ya'ni ishonchlilik. Qanchalik ishonishimiz mumkin? Chunki bu nusxa bo'lsa, buni qanaqa qilib tekshira olamiz asliyati bo'lmagandan keyin? Aslida Lixachovning bir fikri bor. Masalan, biz asliyat deymiz-ku, asliyat mana podlinnik. O'sha podlinnik to'g'risida fikr yuritgandi Lixachov. Aytganki, masalan deydi, avtorning qo'lida qolgan nusxa bor deydi, avtor yozgan. Qo'lini ham qo'yib qo'yibdi deydi. O'shami asliyat yoki bo'lmasam avtor jo'natgan adresat qo'lidagi nusxa asliyatmi, qaysi biri deb savol qo'yadi-da. Aytadiki, aslida deydi, haqiqiy asliyat podlinnik deydi, bu deydi o'sha adresat qabul qilgan xat deydi. U rasmiy kuchga ega-da. Albatta, birinchidan to'la-to'kis adresatga yetib bordi. Yetib borgan joyi bor. Buni qo'lida qolgani balkim ikkilangandir. Yo'q, men hali buni o'zgartirishim kerak degan qo'l qo'yib qo'ygan bo'lsa ham, hali yubormay turgan, bu o'zini qo'lida qolib ketdi xat. Lekin nariga adresatga yetib borgan. Mana shu Lixachovning fikri menga juda katta nima uyg'otdi-da, ta'sir qildi, boshqa bir tadqiqotlarga undadi va men ko'proq
Amir Timur yuborgan mamlakatlardagi, ya'ni muhattab bo'lgan mamlakatlardagi o'shani arxivlaridan qidirishga harakat qildimki, u yerda ham agar biror narsa mavjud bo'lsa, zora topilsa va haligi har holda yetib borgan. Endi bu yerda qiziq-qiziq narsalar o'rtaga chiqib boshladi. Birinchisi, bitta xatni o'zini ben agar mumkin bo'lsa shuni nimasi bilan aytib beraman. Misoli bilan. Albatta. Masalan, mana Usmoniylar saroyida Ahmad Faraydunbek degan munshi xizmat qilgan. Va bu munshi butun o'zidan oldingi butun Usmoniy sultonlarini xatlarini bir joyga to'plamoqchi bo'lgan. De 1800 dan oshuv xatni bir joyga jamlagan Usmoniy hukmdorlarini. Aynan Munshoat majmuasi. Munshoatus Salotin deb nomlagan. Sultonlar munshoati, ya'ni xatlari nusxasi. Qizig'i shundaki, mana shu Ahmad Faraydunbekni majmuasiga Amir Temurning ham albatta Sulton Eldirim Bayezid orasidagi yozishman nusxalari ham kirgan. Birinchi xat arab tilida. Amir Temurdan borayotgan xat arab tilida. Qolgan 3-ta xat, ya'ni yozishma. Demak 6-ta xat bo'ladi. 6-ta xat fors tilida. Bir tarafdan qarasangiz, 2-ta turkiy hukmdor xat yozishyapti. Lekin birinchi xat arab tilida. Va qolgan 3-ta yozishma demak fors tilida. Keyin boshqa Sulaymoniya kutubxonasidan bir qancha nimalar chiqdi. O'zim keyin nusxalarini olib keldim. Usmoniy tiliga mana shu xatlarni tarjimasi amalga oshirilgan. Usmoniy tiliga. Va keyin shu xatlarni tadqiqotda demak foydalandikda shu nima solishtirish imkoniyati paydo bo'ldiki, mana shu birinchi arab tilidagi xat va keyingi 3-ta fors tilidagi yozishmalardagi nimalar, faktlar tarjima variantida, Usmoniy tiliga qilingan tarjima variantida farqi bormi, yo'qmi? Kichkina farqlar bor. Lekin umumiy mazmun u yerda saqlangan. Kichkina farqlar degani bittasi emotsional. Emotsional masalan, nima deb yozib qo'yibdi? Sarlavhasida-da hali tarjimada. La'nati Temurdan Sulton Yildirimxon Boyazid hazratlariga kelgan maktubning suratidir deb yozgan. Munosabat bilan, ya'ni belgilab o'tgan. Emotsiya, ya'ni odam hissiyot hali joyda ufurib turibdi-da. La'nati Temur. Lekin ichkaridagi nima bor? Keyin bir ikkita xususlar bor, masalan, bir orada bular ikkalovi o'sha yozishmasida bir-birovini biroz kamsituv nimalari kuzatiladi. O'sha joyda Amir Temur aytadiki, "Men sizni naslingizni ham bilaman." deydi, borib kemachilariga taqaladi deb nima qilgandi. Keyin bu yerga endi juda ham haqorat emas aslida-ku, lekin har holda Biyoda Boyazid, sen meni ajdodimmi bilmasa ekansan, seni masalan lashkaringga o'xshagan nima emas, qo'rqoq emas, meni ota ajdodlarim juda katta-katta ishlarni qilgan degan nimada, xullas o'zini nima qilishga ozgina tahsinni tamjid qilishga harakat qilgan u ham. Mana shu qism Usmon ul tiliga qilingan tarjimada yo'q bo'lib qolgan. Lekin tadqiqotchini baribir zimmasidagi narsa, masalan, ba'zi bir kichik kamchilik nazarga tushganda ham butun boshli, ya'ni manbani chetga surib qo'ya olmaymiz. Iloji boricha shuni bir tadqiqotga tortishga va buni metodlarni, hali uslublarni foydalangan holda buni o'sha ishonchli darajasini belgilashga majburmiz. Bu birinchisi o'sha aytilayotgan voqealar umumiy tarixiy kontekstga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Ikkinchidan, o'sha sizlar hammanglar bilasizlar, endi Nizomiddin Shomiy zafarnomasi, Hofiz Abruni Zubdat tavorixi, Sharafiddin Ali Yazdiyning zafarnomasi,
Ibn Arab shohni ajoyib bil maqtura sari. Bularni hammasini demak u yerda ham etiladi, masalan, bu Amir Temurdan falonchi hukmdorga elchi borib ketdi, falon kuni qaytdi degan nimalar etiladi, lekin xatni mazmuni ba'zi paytda juda kamdan kam hollarda qayd etilishi mumkin, qisqacha mazmun. Lekin biz bu yerda munshoat majmualarida xatni nusxasini ko'rib turamiz. U yerda qanchadan qancha juziy jihatlar bor, qanchadan qancha faktlar bor. O'shaning uchun bu tarafdan nihoyatda muhim. Endi hali aytganimdek, birinchisi o'sha tarixiy kontekstga to'g'ri keladimi, ikkinchisi tarixiy asarlarga, asarlarni nimasi bayoniga bu to'g'ri keladimi, yo'qmi? Ikkinchidan, hali bitta xatni aytdim-ku, munshoat juda ko'p tarqalgan dunyoda. Masalan, bizda o'zimizni sharshunoslik instituti qo'lyozmalar xazinasida ikkita munshoat majmuasi saqlanadi. Ikkita emas, o'zi ko'proq, lekin aynan Amir Temur davriga oid, hatto uchta. O'shandan ikkitasi identik kelasi, deyarli bir xil. Bir xil boshlanadi, o'sha Amir Temur nimadagi Erondagi Zayniddin Abu Bakr Taybodiy nomidan Amir Temurga yozilgan xat. Bu qiziq narsa, lekin bu ham u sufi mistikali nima, sufi tariqatining katta shayxi Amir Temur o'sha Eronga borganda shu Zayniddin Abu Bakr Taybodiy bilan uchrashgan. Buni Ibn Arab shoh ham aytadi. Qiziq shundaki, nimada Yazdiy zafarnomasida bu narsaga juda katta e'tibor berilmagan. Sal nima qilib chiqar ekan, lekin Ibn Arab shohda ancha tafsilotli nima qilib ma'lumot berilganda bu to'g'risida. Hozir mahalliy munshoatga qaytay. Demak, ikkita munshoat nusxasi bor. Ikkalasi ham Zayniddin Abu Bakr Taybodiyning xati, o'sha Amir Temurga yo'llangan xatini nusxasi bilan boshlanadi va qolgan xatlarni nimasi joylashishi ham bir xil. Bu juda qiziq narsa. Demak, mana shu nima, har holda Temuriylar davrida shu bir ikki nusxada tayyorlangan bo'lsa kerak. Orada ba'zi bir 80-chi xatlarga borgandan keyin aytaman-ku, juda xatlarni soni ko'p ichida. Bu hammasi ham Amir Temur davri emas, keyin Temuriy shahzodalar yoki kichik hukmron doiralar orasidagi munosabatlar. 80-chi xatlarga yaqinlashganda bitta ikkita xat tushib qolgan bo'lishi mumkin. Lekin umuman olganda bu ikki nima nusxa identik nusxa, juda bir xil. Endi xuddi shunga o'xshagan nima Parij milliy kutubxonasida ham ikkita munshoat nusxasi saqlanadi va u yerda ham aynan Amir Temurga aytali xatlar nusxalari u yerda ham bor. Yani demak, mana shu xatlarni nusxasini olib solishtirganda ham ko'p narsa yana oydinlashadi. Farq qilish mumkinmi ichida? Farq qilishi mumkin, lekin gap shundaki, xat yozilgan ekanligini biz bilamiz. Ichida nimadir farq qilishi mumkin, lekin birinchi fakt shu xatni o'zini bor bo'lganligi o'z vaqtida. Undan keyin, masalan, xat fors tilida. Bu yerda nusxasi ham fors tilida. Haligi men aytganimdek, xuddi Sulaymoniya kutubxonasidan topilgandek, ya'ni Amir Temurning Yildirim Boyazid orasidagi yozishmalarini aynan Usmonli tiliga o'girilgan nusxasi. Ya'ni Usmoniylar buni qay ko'rinishda qabul qildi bu xatni. Mana shu nuqtai nazardan bu juda ham muhim. Demak, tarjima variantlarini qidirib ko'rish kerak. Topilganda albatta o'sha tadqiqotingizning nimasi, natijasi har holda birinchidan mustahkamlanadi fikringiz. Ikkinchidan bu yana qanchadan qancha bo'shliqlarni hali to'ldirib nimamiz, manzaramiz yana ham tiniqroq ko'rinib boshlaydi-da. Endi mana Gollandiya nimasiga qaytaman, bu ham qiziq narsa. Masalan, mana o'sha davrda hali men katta hukmron doiralarini aytdim-u, lekin o'sha paytda aslida Eronda Muzaffariylar hukmdor sulolasi hukmronlik qilardi-da. Endi Muzaffariylar bilan Amir Temur orasidagi munosabatlar ham har xil ko'rinishda bo'lgan. Masalan, Shoh Shujo Amir Temurni yaxshi munosabatda bo'lgan, hatto Amir Temurni nabirasiga Shoh Shujoning qizini ham olishgan. O'zi o'rta asrlarda bilasizlar, masalan, hali diplomatiya shu ko'rinishda bo'lganmi deganingizga yana hozir endi teginamiz. U paytda mana
Ivanning mana shu sultoniyadagi rezidensiyasi bu dini missiyani bajarish uchun va shu kafolat qilib turib, demak, savdo aloqalarini va boshqa borayani siyosiy aloqalarini mustahkamlash va kafil garant sifatida mana turgan. Ya'ni u sultoniyadagi doimiy qarorgoh bo'lgan. Lekin boshqa, demak, asarlarda biz doimiy elchilikni bir sharq mamlakatida turishi bilan men masalan to'qnash kelganim yo'q. Ya'ni bugungi ko'rinishdagi. Ha. Ya'ni meni o'zim endi bu shaxsiy fikrim shuki, o'sha davrdagi munosabatlar, ya'ni bir martabalik, ya'ni bir maqsad bilan borilgan, qaysidir hukmdorni, demak, maqsadini olib borib yetkazilgan va qaytilgan u yerdagi javob bilan. Ya'ni ko'proq ekspeditsiya ko'rinishda ekanda. Ekspeditsiya, ya'ni missiya deydi. Missiya. Bir missiya borib shu fikr yetkazilgan, uni javobini olib qaytib kelingan. Ustoz bir narsa esimga keldi. Buroy Ahmedov domla o'zini O'zbekiston tarix manbalari kitobida hujjatlar haqida ham yozandi, alohida qismi bor. O'shanda Maktuboti Temuriya shunga o'xshagan bir qancha to'plamlarni keltiradi. Temur va Temuriylar davriga oid maktublar to'plangan, to'plam qilib deydi. Men hozir endi bu kitobni ham to'liq eslamadim, ancha bo'ldi. Keyin hozir siz aytgan gaplarga qiyosan o'ylayapman. Birinchidan u to'plamlar o'sha siz aytgan to'plamlarning bir qismimi yoki boshqa janrmi bular? Ikkinchidan ularda qay darajada diplomatik aloqalar aks etgan? Ya'ni qanaqa maktublar to'plangan ekan? O'sha maktubot Temuriya va boshqalar. Demak, Maktuboti Temuriya bu shartli nom. Hech bir joyda bu Maktuboti Temuriya deb nomlanmagan, u keyingi olimlarning bergan nomi bu. Aynan o'sha Temur va Temuriylar hukmdorlari, u yerdagi vazirlar shularni nomi uchrayotganligi uchun, ya'ni shular adresat yoki adresant bo'lganligi uchun shunday nom berilgan. Aslida men hozir bu majmua haqida aytdim. Ya'ni o'sha Maktuboti Temuriya deb nomlab yuborilgan, lekin u shartli nom. Har holda haqiqatda tushunish uchun endi Maktuboti Temuriya deyishimiz mumkin. O'sha Domla Bo'rova Ahmedov shuni nazarda tutgandilar. O'sha to'plamning o'zi demak. O'sha to'plamning o'zi. Tushunarli. Va bu ikki nusxada bizda o'sha identik nimada saqlangan. Man katta siyosatni yoki diplomatiyani bilmadim, lekin o'zini yozgan maktublarini to'plash odati ijodkor ziyoli qatlamda bo'lgan Temuriylar davrida. Masalan, Alisher Navoiyda munchaot bor, Jomiyda ham bor munchaot. O'zini yozgan xatlarini to'plab yurishgandi. Qiziq, nimaga hukmdorlar o'zining maktublarini shunaqa to'plab qo'ymagan ekan? Har qalay ularning maktublari hatto rasmiy kuchga ega, faqat munchiylarni o'zi mashq uchun yoki boshqa maqsadda to'plam qilib yurgan. Shuni qiziq. Bu juda ham qiziq savol. To'g'risini aytsam, hali bu savolni men javoblab ulgurganim yo'q. Va bu yaqin o'rtada javobini topa olamanmi yo'qmi, buni ham bilmayman. Chunki bu qiziq narsa. Mana oddiy nima, Usmoniylar mamlakati davlatini arxivlari bu masalada ancha yaxshi, chunki boshqaqanlik, ya'ni bosh vazirlik arxivi deyiladi. O'sha yerda bor, keyin Anqara davlat arxivi bor. U yerda ancha-muncha bizni aynan o'sha xonliklar bilan Usmoniylar orasidagi bo'lgan munosabatlar haqida masalan qancha nimalar bor. Bor va bu nashr ham qilindi. Lekin mana bizni tarafda aynan o'sha hukmdorlarimiz nomidan yozilgan xatlar mana shular nimaga saqlanib qolmadi? Nimaga topa olmaymiz? Chunki masalan Rossiyani bir qancha arxivlarini bilamiz. U arxivlarini hozir ko'pchi nimasini ochiq nimaga ham kirib ko'rishingiz mumkin. Lekin u yerda ham biz istagan xatlar ko'rinmaydi. Kichikroq bir nimalar bor.
u yerdagi masalan savdogarlarni bir ariza bilan murojaat qilganligi, u yerdagi hukmdorlarga mana shu nimalar bilan cheklaniladi, mayli boshqa nimalar. Ali chelabitniy deydi-ku, arzadoshni. Shu bilan cheklanadi. Lekin bu siz bergan savolingiz nihoyatda qiziq. Munshoat, jami munshoat Navoiy to'riga keladigan bo'lsak, to'g'ri aytasiz, ular to'plashgan, lekin Alisher Navoiy munshoatni yozishi, munshoatini yozishiga sabab o'zi aytib qo'yibdiki, men turk tilini latofatini ko'rsatmoqchiman, dedi u jami'ni munshoatiga javoban qilgan. Lekin Navoiyni munshoatida agar e'tibor bergan bo'lsangiz, u yerda ham nima yo'q. U ham asosan formulyarlardan iborat. Lekin bizda nima bor? Buni xullas albom Navoiy deymiz. Navoiy albomi. Navoiy albomini bu nomlanish ham bu keyin berilgan nom bu Navoiy albomi nimaga? Chunki buni Navoiy o'z qo'li bilan tuzgan. Bizning institutimizda bir nusxada saqlanadi. Bu Sadr Ziyoni kutubxonasidan kolleksiyasidan kelgan bu va bizda saqlanadi. Buxoro qolsa. Alisher Navoiyga Hoja Ahrordan uni muridlaridan xatlar kelaveradi. Va Alisher Navoiy endi qaysi nimada yozgan bu xatlar, qaysi mavzuda yozilgan? Asosan xalqni dodini etib yozilganki, Alisher Navoiy vazir yordam berasmi shuni hukmdorga etib, ya'ni Husayn Boyqaroga. Alisher Navoiy bu xatlarni hammasini olib, bu lekin original xatlar. Bularni hammasini nima qilib yelimlagan. Yelimlab chiqqan. De endi buni qattan yana bilindi, hammasini jadvalga olingan. Juda katta albom paydo bo'lgan. Birinchi rahmatli ustozim o'sha Asomiddin O'rinboyev buni nima qildilar? Jami xatlarini o'sha nimadan olib, iz albomi Navoiy deb, pisma avtografi jami deb uni chiqardilar. Undan keyin New Jersey kolleji nima Princeton universitetidagi Joan Gross qiziqib qoldi. U ilgaridan kelib yurardilar u ayol. Keyin domlaga aytdilarki, shuni birgalikda chiqaringlar, Hoja Ahror xatlarini. Hoja Ahror xatlarini keyin Brill nashriyotida chiqarishdi birgalikda. Bu lekin mana original xatlar. Endi bu yerda siyosiy masala kam. Asosan bu ko'proq xalq xo'jalik nima deymiz ali, maishiy masalalar. Soliqdan ozod qilish, qiynalib ketdi, shuni bir imkoniyat yaratish, ki bir homiyligini so'rab shu Alisher Navoiyga murojaat qilingandek. Mana lekin mana biz aytayotgan hukmdorlar orasidagi yozishmalarni originali afsuski biz topa olmaymiz. Lekin men haligi yana qiziq nimamni baribir net bermoqchiman. O'sha demak Muzaffariylar hukmdori Shoh Shujo o'limidan oldin hatto o'g'lini Amir Temurga ishonib topshiradi. Endi quda bir tarafdan nima qilsa, Amir Temur agar menga bir narsa bo'lsa, shu o'limdan xabardor bo'ling degan mazmundagi xati bor. O'sha nimalar munshoat majmualarining orasida saqlanib qolgan bu ham. Lekin Shoh Shujo'ning vafotidan keyin uni jiyani Shoh Mansur taxtiga o'tiradi-da, u bu butunlay teskari siyosat oboradi. Aksincha Shoh Mansurni nimaga Yildirim Boyezidga yozgan xati bor, Amir Temur yaqinda bosib boradi, siz tayyor turing degan nimada ogohlantirish nimasida u yerda yozilgan. Demak, nomi Shoh Mansur bi Sulton Yildirimxon Boyezid degan sarlavha bilan yozilgan. Shuni men tarjima qilgan edim. Keyin oradan ancha vaqt o'tib ketdi-da, Leyden nimasi universiteti nimaga taklif qildi? Doktorant, magistrantlarga leksiya o'qishga. Bordim Leyden universitetining endi jab kutubxonasi zo'r, o'sha yerda imkoniyat paydo bo'ldi, maza qilib ishlayapmiz orada. De hali qo'l yozmalarini ko'rib, orada keyin nima munshoat majmuasi bor ekan, i qiziq bo'ldi, haligini ochib qarab tursam bu xat, xatni nimasi sarlavhasi. Nomai Shoh Mansur bi To'xtamishxon bi To'xtamishxon Dashti. Shunday deb aytilgan. To'xtamishxon ham yani, xat yozgan ekan. Ha, endi qarab turing. Xatni o'qib boshladim. Juda tanish
juda tanish, men qatta ko'rdim bu xatni deyman. Ya'ni bizni davrga oid aslida munshoat majmualari va u yerdagi Amir Temur bilan bog'liq xatlarni ancha munchasini ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Matnni bilaman. Hayron bo'laman. Juda tanish matn, lekin men To'xtamishxonni nimasi bunaqa sarlavhalini endi ko'rib turibman-ku dedim. De, o, iki kun qolganda haligi xatni kopiyasini qilib olib keldim. De, ha, samolyotda uchib kelyapman. Bayti bor edi, de, bayt bor orada ozgina hali salutatsiya asosiy qism o'tgandan keyin, hali nima deymiz, hali kirish qismi o'tgandan keyin nima boshlanadi, asosiy qismga o'tishdan oldin bayt bor. Haligi bayt qayerda dedim. Samolyotda kelayotganimda esimga tushib qoldi, to'xta dedim. Bu Shoh Mansur dedim, Yildirim Boyazidga yozgan xati dedi bu. Dedim-de, ham borgandan keyin men qolganini ham yaxshilab o'qiychi dedim-de. Kelgandan keyin haligini olib solishtirsam, identichni ham. Endi qaysi biriga ishonamiz? Bu Shoh Mansur, xo'p, tushunarli. Endi shuni nomi bilan bog'lanib qoldimi? Ikkala sarlavhada ham Shoh Mansur xati deyapti. Lekin qaysi biriga haqiqiy adressat kim? Qiziq. Yildirim Boyazidmi yo Dashti Qipchoq nimami? Lekin ham chalkash ham qiziq. Yo'lda ikki xil taxmin bor. Birinchisi, keyingi davrda odamlar munchilarni chalkashtirgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Kimga jo'natganini aniq bilmasdan biroz nomlarini adashtirib yuborgan bo'lishi mumkin. Ikkinchi taxmin, bir xil maktubni ikkita odamga jo'natib yuborgan bo'lsa-chi. Bo'lishi mumkin. Endi bilmadim, bunaqa praktika bo'lganmi yo'qmi, balki nima mantiqiy nimangiz juda ham to'g'ri. Aslida adashish qiyin, lekin chunki bittasi Yildirim Boyazid, ikkinchisi To'xtamishxon Dashti deb yana yozishi ham juda nozik masala. Albatta. Adressatni shunchalik adashtirishi bu qiyin masala ehtimoldan uzoqroq nimaku, lekin men boshqa bir xulosaga keldim. Chunki xatni mazmuniga nazar soladigan bo'lsak, bu yerda faqatgina Amir Temurga nisbatan adressantni antipatiyasi ko'rinadi. Ya'ni u bir dunyoga berilgan bir balo, o'sha bosib boryapti, undan ogoh bo'ling, ehtiyot bo'ling degan ogohlantirish bor. Ya'ni bunaqa nimalar, men buni navbatchi xat deb nomladim. Ya'ni aslida adressatni istaganingizni Temurga qarshi bir hukmdorni qo'ying, bemalol ketaveradi bu. Ya'ni Amir Temur bilan Yildirim Boyazidning munosabati ham ma'lum, qandayligi, oradagi va Amir Temurni nima To'xtamishxon bilan orasidagi munosabatlar ham bizga ma'lum. Ustoz, menda shunday bir savol tug'ildi. Yuqorida dedingizki, amaliyotda ya'ni elchini mamlakatda saqlash o'sha praktikasi bo'lmagan. Ya'ni elchi ma'lum missiya bilan kelgan xolos, javobni yoki o'sha yechimni olganidan keyin tabiiyki qaytib ketgan. Lekin demak, bunday tashriflar o'ziga xos bir favqulodda voqea sifatida qabul qilinyapti-da. Va mana shu zafarnomalarda yoki Temur siymosiga bag'ishlangan kitoblarda mana shunday voqealar, aynan elchining tashrifi yoki elchi bilan bevosita bo'lgan muloqot jarayonlar qanday tasvirlanadi? Nazarimda tinglovchilarimizga bu ham qiziq bo'ladi. Ya'ni Temurning elchilarni qabul qilib olish, mana hozir bugungi kunda protokol deymiz, deylik. Mana shunga o'ziga xos qanaqadir an'analar bo'lganmi? Endi bir narsa nima aytishim mumkinki, birinchisi haligi nimaga ozgina qisqagina bir qo'shimcha qilib ketaylik. Ya'ni bu elchilik bir martalik missiya deb. Nimani Klavixani ma'lumotlarida aynan To'xtamishxon elchilarini doimiy o'sha yerda ekanligi haqida ma'lumot berilganda, endi bu qanchalik Klaviha masalan to'g'ri ma'lumot bera oldi, talqin qila oldi buni bilmayman. Yo bir istisno tariqasida To'xtamishxonni qanaqadir elchilari uzoq vaqt ushlab turilganmi, buni hozir bir narsa deyish qiyin. Lekin umuman
tarixiy asarlarda elchiliklar tashrifoti to'g'risida ma'lumotlar ko'p. Masalan, palonchini tayinladi elchi qilib, u ketdi deydi. O'sha ma'lum yo bir ogohlantirish tariqasida yo biror bir masalani hal qilib kelish uchun qaytgani haqida eslatiladi. Lekin elchilarni u yer qabul seremoniyali, qabul marosimlari haqida unaqa manbalarda juda ham tafsilotli ma'lumotlarni ko'rmaymiz bu bir. Endi Klavixani o'zi elchi bo'lganligi uchun va boshqa o'lkadan kelgan elchi sifatida bu masalani ancha keyingroq yoritishga harakat qilgan. Masalan, o'sha hali aytdingizki, Xitoylik elchilar masalasi, joyni o'zgartirib san pastga tushgan bu o'sha davr nimasi uchun bilmadim qanchalik to'g'ri edi, lekin masalan hozirgi davr diplomatik munosabatlariga masalan hech to'g'ri kelmaydigan narsa-ku. Xitoyga munosabatini bildirib qo'ygandami? Masroqqa tushinglar. Lekin uni sababini bilasizlar nimaganligini, chunki u elchi nimasida har holda Xitoyga to'lanadigan, ya'ni dan deydi, danni ma'nosi, ya'ni ruscha nima bilan bir-biriga tushadi o'zi to'g'ri. Xuddi shunaqa nima. Shundan keyin Amir Temur bundan juda darg'azib bo'lib ketgan. Shundan keyin aytilganki, bu elchini san ko'rsatinglar mamlakatda. U yaxshi tasavvuri yo'q shakli deb. Amir Temur vafotidan keyin faqat Fuan qaytishga muvaffaq bo'ladi. Ungacha bu nimada qolgan? Nimada? Shuni aytmoqchi edim, elchilar aslida ancha vaqt turgan. Endi aynan Temur davrini bilmadim. Men Turk xoqonligi davri bilan shug'ullangan uchun davrni yaxshiroq bilaman. Turk xoqonlari Vizantiya bilan, Sosoniylar bilan ancha diplomatik aloqalar bo'lgan. Undan keyin Qoraxoniylar davrini bilamiz. Deylik, o'sha hozir bir 5 yilga yoki 8 yilga elchi tayinlanadi-ku. Bir davlatda O'zbekistonning elchisi. Aslida elchiliklar ham o'tmishda taxminan shunaqa vaqt olib qo'ygan. Chunki Klavixoni o'zini kelishiga qancha 14 oy ketganmi? Shunaqa. Chunki u payt hozirgidagi kommunikatsiya yo'q, hozirgidagi transport yo'q, juda uzoq yo'l bosilgan birinchidan. Ikkinchidan borgandan keyin shunchaki maktubni topshirib qaytmagan doim ham. Borib u yoqda ma'lum vaqt turgan, bir qancha masalalarni hal qilgan, qarorlarni kutgan, javobni kutgan, mamlakat bilan tanishgan. Masalan, turk elchilaridan biri 2 yil turdi Vizantiyada deydi-da. 2 yil turdi poytaxtda degan shunaqa ma'lumotlar bor. Shuning uchun doimiy elchilik bo'lmasa ham, lekin muddati jihatdan shunga to'g'ri kelib qolgan deb o'ylayman. Albatta, yo'q, bu to'g'risida gap bo'lishi mumkin emas. Juda to'g'ri fikrlaringiz. Lekin hozirgi aytayotganimiz, mana siz bergan misollar ham aslida bu bir martalik. Ya'ni bu doimiy emas. Doimiy elchilik bo'lish uchun ularni o'zini qarorgohi bo'lish kerak, doimiy nima turish kerak. Endi gap shundaki, o'sha davr xalqaro aloqalari uchun baribir elchi bu garant sifatida turadi. To'g'rimi? Bir davlatning vakili, ikkinchi o'sha egallab turgan joyi, o'sha hudud bu boshqa davlatning hududi hisoblanadi. Elchi turadigan joy. Endi u paytdagi nimalarga, yozishmalarga nazar soladigan bo'lsak, masalan Amir Temurda ham shu fikr bor. Yildirim Boyazidga xatida ham shu nima uchraydiki, agar sulh tuzishga moyillik bo'lsa kelajakda bundan keyin davlat ayonlaridan birini yoki farzandlaringizdan birini biz tomonga jo'nating. Degan gap. Bu narsa faqat Amir Temurdan emas. Bu o'sha o'rta asrlar diplomatiya, ya'ni xalqaro aloqalari uchun bu nima desam ekan, oddiy hol. Qarindosh tutunish. Yo'q. U yerdan bir davlat uchun qadrli insonni o'zini oldida olib turish. Ya'ni bu kafolat. O'sha garant. Garant, kafolat. Ya'ni qudachilik ham bu bekorga emas. Qudachilik ham bu o'sha ikki davlat orasidagi munosabatlarni kafolatlash uchun qilinadigan ishlar bu. Kelin olish yoki qiz berish o'sha ikki davlat orasidagi qandaydir bir kelishuvni mustahkamlash uchun qilinadigan narsalar bular. Hozir biz maktublar haqida gaplashdik.
keyin munchilarni tarbiyalash, tayyorlash maktablari haqida umuman maktub tuzishga bag'ishlangan qanaqadir darslik yoki shunga o'xshagan to'plamlar haqida gaplashdik. Bir savol tug'ildi menda ustoz. Elchilar jo'natilgan, hozir siz o'sha davrning geosiyosiy vaziyatini bizga tasvirlab berdingiz. Yirik-yirik o'yinchilar bor. Undan tashqari yana mayda-mayda guruhlar ham bor, davlatchilar bor. Har biri bilan qaysidir ma'noda endi muloqot bo'lganda baribir to'g'ri, masalan, Temur Samarqandda turib yoki deylik Sultoniyada turib hamma bilan qaysidir ma'noda muloqot qilgan-ku, to'g'rimi? Albatta. Demak, har biriga hech bo'lmasa bir marta elchi jo'natgan yoki har biridan elchi qabul qilgan desa bo'ladi. Bu juda katta jarayon. O'nlab elchilar kerak har bir tomonga. Shunaqa ekan, bir elchilarni tayyorlash maktabi bo'lganmi? Elchilik bir alohida kasb darajasiga chiqqanmi? Yoki shunchaki yaqin ayonlaridan bir ishongan vakilini jo'natganmi muzokara qilib kelishga? Endi men Jaloliddin Mangburnini faoliyatiga oid kitoblarni eslayman. U yerda asosan tog'alarini jo'natgan, yaqinlarini jo'natgan. Lekin bu bir tomonlama davlat uchun yo'qotish bo'lgan. Deylik, 2 yilga ketdi bir tog'asi, tog'asi esa zo'r sarkarda, ya'ni janglarda o'rni bilinadi. Yoki qaysidir lavozimda o'tiribdi, shu lavozimda, shu sohada kemtik bo'lib qolandi. Shuning uchun balki elchilar tayyorlangandir. Yoki elchilikda muzokarada usta qanaqadir rohiblar, savdogarlar jalb qilingandir, dunyo ko'rgan. Shunaqa savol tug'ildi menda. O'sha oxirgi aytgan nimangiz ancha nimaga yaqin. Chunki men masalan o'sha davrda biror bir elchilarni tayyorlaydigan maktab bo'lganligini nima qilib bilmayman-u, lekin elchini tayyorlashda shu zakovatini hisobga olib, bu odamni o'sha so'zamonligini, aqlu zakovatini birinchi navbatda va albatta kelib chiqishini shular shu mezonlar asosida tanlab albatta ko'zga ko'ringan shaxslardan yuborishga harakat qilingan, chunki u yerga borgandan keyin u masalani hal qilish kerak-da, masalani hal qilish uchun u albatta salohiyatli, hali iqtidorli odam bo'lish kerak nihoyatda. Va eng asosiysi o'zi nihoyatda ishonadigan insonlardan yuborilgan. Mana bunaqa shu savol davomi desagan bo'lar ekan. Qarang, elchilikni asosiy mohiyati Temur davrida nimadan iborat bo'lyapti? Maktub topshirilyapti. Og'zaki fikr hukmdorni fikriga yetkazilyapti va javobi olinyapti. Lekin bu jarayonda juda ko'p narsa qolib ketyapti menimcha, chunki aytaylik, maktubda hamma narsa ifodalanmasligi mumkin. Og'zaki shaklda aynan hukmdorni so'zi qisqaroq bo'lishi mumkin. Vaholanki ikki davlat o'rtasida qancha masala bor. Faqatgina urush va tinchlik masalasi emas. Aytaylik, biridan boshqasiga kelayotgan savdogarlarning haq-huquqi, iqtisodiy, soliqlarning darajasi, foizi, bilmadim, qanaqadir tajriba almashish masalalari bordir. To'g'rimi? Bunaqa masalalar qanaqa shaklda muhokama qilingan ekan u davrda? Balki elchiga ma'lum bir mas'uliyat yuklangandir. Masalan, aynan san bu masalada hukmdorni so'zini yetkazishing shart emas. O'zingni aqlingni ishlatgan holda, deylik, bizni fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash bo'yicha kafolat ol yoki savdogarlarimizni o'lponni tushirib kelish masalasida muzokara bor deb shunaqa bir instruksiyalar berilganmi-ki, ya'ni o'zini faqat so'z yetkazishdan tashqari vazifalarni ham bajarganmi-ki elchilar, deyman. Shunaqa bir savolda tug'ildi menda. Endi men o'zi bir narsani aytmoqchi bo'lib turdimki, biz mana hozir o'sha xatlar to'g'risida gapiryapmiz, topilyapti. Ba'zi paytda ko'ynimiz to'ladi, ba'zi paytda ko'ynimiz to'lmaydi. Siz aytgandek, mana men bu masalalar ochiq qolib ketyapti-ku deymiz-u, lekin qanchalik xat topilmasin, lekin biz baribir absolyut nimaga erisha olmaymiz deb o'sha davr g'atini
bilib ololmaymiz nimaga. Juda bo'lmaganda shu jihatdanki ko'pchilik xatlar, ko'pchilik demay, ba'zi xatlarni oxirida qolganini elchini o'zidan eshitasiz degan ibora bor. Ya'ni bu shu og'zaki diplomatiya. Og'zaki diplomatiya nima uchun qilinadi? Chunki hatto Amir Temur bilan Yildirim Boyazid orasida ham shu misol bor. Xat ketayotganda, demak, o'sha o'rtadagi boshqa dushmanlarning qo'liga xat tushadi-da va uni o'rniga boshqa xatni jo'natishadi. Yoki bo'lmasam to'g'rirog'i to orani hali vaziyat chigallashib ketgungacha kutib turib haligi xatni jo'natmay turishadi. Demak, xat kimnidir qo'liga tushadi. Mana shu misol bor, chunki Boyazidni nimani Yildirim Boyazidni Amir Temurga o'sha 3-chi xatiga javob jo'natayotganda Yildirim Boyazid yozayaptiki, buni sababi ma'lum, chunki siz yuborgan xatni bizni nimamizga qo'limizga yetkazmay to jang tandiri qizigunicha kutdilar g'animlar. Undan keyin biz uni topishga muvaffaq bo'ldik degan gapi bor. Shundan ham bilsak bo'ladiki, demak, elchilarni hammasini ham elchilar orqali hamma fikrlar ham o'sha xatda bitilmagan. Demak, qaysidir juda ham maxfiy nimalar, fikrlar baribir og'zaki ravishda menimcha konfidensiallik saqlangan. Bu elchilik missiyalarida odam ko'p bo'lgan ustoz, masalan, elchini o'zidan tashqari qanaqadir soha vakillari yoki ularni qo'riqlovchi otryad shunaqa bir kattaroq missiya bo'lganmi yoki bir kishini jo'natish? Yo'q, umuman olganda falon elchi ketdi deb asosiy elchini aytiladi, lekin yonida bir 10 kishi bilan ketdi, u to'g'risida gap yo'q, lekin gap shundaki, elchiliklar ham masalan davlatga qarab o'zgargan. Masalan, G'iyosiddin Naqqoshning Xitoy safarnomasi bor. Nimani Abdurazzoq Samarqandning Hindiston safarnomasi bor. O'sha davrda endi bu Temuriylar davri. Temuriylar davri Xitoy bilan ayniqsa Shohruh davrida ja elchilik rivojlanib nima qilib ketadi Xitoy bilan. Temuriylar orasi bir necha marta yozishmalar bo'ldi Shohruh bilan va undan keyin mana o'sha elchilar tashrifoti, mana shu elchilarga ergashib, o necha yuz kishili karvonlar, savdogarlar ham ketgandi. U yerda borib, u savdo-sodiq ham ketgan, hadya ulashuvlar ham bo'lgan. Mana shunaqa, shuning uchun bu qaysi mamlakatga ketayotgani yoki bo'lmasam ma'lum bir sharoitga qarab. Masalan, imkoniyat tug'ilgandan keyin, masalan, Amir Temur davrida ham 1-7-8 marta katta nimalar bo'lganligi haqida ma'lumot bor. Masalan, Xitoy shunoslarimiz o'sha Xitoydagi Minshi Minshilu degan nimalar bor, manbalar. Xitoy tilida solnomalar. O'shalardan olib nima qilishadi? Ya'ni masalan, Temuriylar tarafiga ketgan savdo nimalari, otlar ketgan, yana bir narsalar sotish uchun olib borilgan, u yerdan nimadir olib kelingan degan ma'lumotlar bor-da, shundan kelib chiqib, masalan, Xitoy shunoslarimiz aytadiki, demak, Amir Temur davrida har holda shu qatnovlar bo'lgan. Lekin haligi ba'zi bir masalalar bor, u juda ham nozik nima, yo noto'g'ri aytilganidan yo nima boshqa sabab tufayli, demak, ora nihoyatda keskinlashib ketadi. Har holda Amir Temur endi bilamizki, o'sha Xitoyga safar qila turib, yo'lda o'sha o'tirorda vafot etganini bilamiz. Lekin orada o'sha sharoit yaxshilangandan keyin albatta haligi o'sha Ivan Galanifonti bo'lsa ham xuddi shu narsaga bosh qotirdi. Savdo aloqalarini yo'lga qo'yish, demak, o'zimizni ham ilgaridan o'sha savdo nima aloqalari nihoyatda kuchli bo'lgan. Shuning uchun bu narsani albatta Xitoy bilan yoki boshqa o'lkalar bilan, Hindiston bilan bemalol amalga oshirish mumkin edi-da. Shuning uchun bu o'sha elchiliklar necha kishi bo'lganligi masalasi u nima emas, aniqlik noaniqligicha qolaveradi. Masalan, boya siz aytgan Abdurazzoq Samarqandiy, G'iyosiddin Naqqoshlar sayohatini yozib qoldirgan, masalan, Klavik xonning kitobidan biz bir olam ma'lumot olamiz. Ham saroy protokoli haqida, ham maishiy hayot haqida, ham
elçi namalar haqida gaplashganda qancha batafsil shunga o'xshagan ma'lumotlar yo'qmi bu shaxslar manbalar yozib qoldirgan xotiralarida? Yo'q, manbalarda masalan nima bor, qayerda turganligi, necha kun qolganligi haqida ular ham bir kundalik tarzda nima qiladi, bayon qiladi. Lekin masalan seremonial haqida aytaman-ku, bu menimcha o'sha yevropalik nima uchun bir ekzotik nima tuyuldi-da, deyiliki o'sha Temur huzuriga kelganda masalan buni nima qilib ta'zim qildirib qo'yishadi-da, keyin Kasiliya qirolini xatini Miron shohi bolalari kelib, farzandlari buni qo'lidan olib keyin oborib bobosiga, ya'ni Amir Temurga tutqizishadi. Aytadiki, demak, shahzodalar ham ishtirok qilyapti bu seremonialda deydi. Yoki bo'lmasam, nima bizni deydi, Amir Temur o'sha qabuliga darrov masalan musharraf bo'lurmadik, lekin biz chunki boshqa ishlar bilan band edi-da, boshqa elchilarni qabul qilish kerak edi deydi, lekin bizga doimiy alidaki e'tibor ko'rsatib turdi. Deydi, joylarimiz har xil joylarni ko'rsatishga harakat qildi, turli taomlar bilan siylab turishdi deydi. Qo'y so'yib go'shini pishirib jo'natib yuborishadi. Hatto bitta nimasi bor, agar yodingizda bo'lsa, hali tarjimon bilan ta'minlanganlik masalasi. Tarjimonni kutib qolishadi-da, bular kechikibroq borishadi. Shunda keyin Amir Temur juda qatto alidaki nima dakki beradi. Keyin birinchidan uku xop noto'g'ri kechikdi, lekin mirzolarni urishadiki, shunaqa bo'lgan ekan, siz mehmonlarni kuttirmasdan olib kelaverishingiz kerak edi. Deydi, har holda o'sha Yevropa nima elchilariga bo'lgan munosabat baribir ko'rinadi-da shunda. Demak, o'zimizning mahalliy aholiga bu odatlar odatiy bo'lgani uchun ja batafsil yozib o'tirmagan, hamma biladi degan ma'noda, yoki yana bir boshqa taxmin bor. Yevropaliklarga sal boshqacharoq munosabat ko'rsatganmikin? Ham endi men o'ylayapman, bu yerda baribir o'sha madaniyatlar to'qnashuvi bo'lyapti-da, ularga hamma narsa egzotik ko'rinyapti. Bevosita Temur ham ularga qandaydir bir balki qiziqish bildirganda baribir, chunki ular boshqa mamlakatdan boshqa madaniyatni tashib olib kelyapti. Bu qiziq narsa. Bu ham bo'lishi mumkin albatta, chunki Xitoy bilan munosabatlar, Hindiston bilan munosabatlar ilgaridan bor bizda va nisbatan yaqin geografik nuqtai nazardan. Lekin shu narsani inobatga olishgan ekanki, ya'ni Yevropa bilan aloqani o'rnatishda aynan bir qanaqadir u madaniyatni biladigan, Yevropadan kelgan shaxslarga murojaat qilingan, maktub tuzishda spetsifika biroz inobatga olingan, ya'ni madaniyatlarni hisobga olib yozishmalar olib borilgan ekan u davrda ham. Yo'q, albatta, u davrda deymiz-ku, mana saljuqiylar davri, hali Nizomiddin yozgan siyosatnomasi bor. Keyin har o'sha sultonlar uchun yoziladigan dasturlamalar bor-ku, masalan, Termiziyning siyosatnomasi bor, boshqa. Shularning nimasiga qaraylar, albatta, u elchilik haqida ma'lumot bor. Elchilar kimlardan bo'lish kerak edi? Shunda aytib qo'ya, ta'rifini beradiki, elchiga masalan, juda ham zakovatli bo'lish kerak, ko'zi to'q odam bo'lish kerak, shatranj o'yinini biladigan bo'lish kerak, ya'ni demak, baribir o'ziga xos protokol bo'lgan ekan. Tez alidaki mushohada qilib vaziyatni, shatranj o'yinini bilish kerak deganda shuni aytmoqchi edim. Vaziyatni tez baholab o'sha chiqish yo'lini. Elchilikni yana bir jihati bo'lgan deb ko'p tadqiqotchilar yozadi. Bu ayg'oqchilik, ma'lumot to'plash, umuman borgan joyi haqida qanaqadir axborot, zarur axborot to'plash. Endi doimiy elchixonalari bo'lmagan deyapmiz, lekin baribir turli davlat hukmdorlari boshqa davlatlardagi vaziyatdan xabardor bo'lib turganda, o'z-o'zidan tushunarliki, kim orqali xabar topishi mumkin? Agar elchi jo'natsa, elchi orqali xabar topadi. Elchi borib, bir muddat yo'lda turib, vaziyatni o'rganib keladi. Lekin doimiy elchixona yoki doimiy elchilik missiyalari bo'lmagandan keyin, tabiiyki, doimiy ma'lumot update bo'lmasa kerak-da shunga. Nima ish qilishgan ekan, doimiy o'sha aktual ma'lumotlardan xabardor bo'lib turish uchun nimadan foydalanishgan ular? Savdogarlardan so'raganmi, ayg'oqchilik jo'natish? Ya'ni formada bo'lib turish uchun. Chunki
to'g'ri kommunikatsiya rivojlanmagan, lekin kutilmaganda urush ostonasiga kelib qolishi mumkin-ku bu xavfsizlik masalasi. Bu yoqda aytaylik 5 oyda kutilmaganda Boyazid mag'lub bo'lib, uni mag'lub qilgan kuch Yevropaga ham kelib qolishi mumkin endi bir qo'pol aytganda. Shunga bu masalada nima qilishgan ekan deb men qiziqib qoldim. Menimcha nimadir bu sharq bilan g'arb borasida bu masalada juda katta farq bo'lmasa kerak deb o'ylayman. Nimani Adam Nobler degan olimmi Amir Timur and Western Diplomatic Response degan nimasi bor, maqolasi bor, katta maqola. Shunda nima haqida yozadi? O'sha aynan Amir Timur Anqara jangidan oldin Amir Timur nomidan o'sha elchilarni shu Peraga kelganligi haqida gapirib turib, bir joyda aytadi-da shu ma'lumotlarni deydi, falon josus olardi, bir narsa Ametler ismligi josusidan olardi bu ma'lumotlarni degan gapni ishlatganini men aniq eslayman. Bu tabiiy nima, u masalan uning uchun g'arb yoki sharq mamlakati bo'lishi ham shart emas, har bittasi savdo aloqalar bor, qanchadan qancha nimalar, munosabatlar bo'lgandan keyin ular albatta qandaydir ma'lumotlarni olib kelishi mumkin. Ma'lum bir maqsad bilan tayinlab yuborilishi mumkin. Har holda boshqa bir mamlakatdan topsa kerak, kerakli informatsiya, informatorlarni. Ya'ni ayni prinsiplar bo'yicha ishlaydi. Chingizxon masalan, anushteginiylar davlat hududidagi yoki Qoraxoniylar davlati, Qoraxitoylar davlat hududidagi savdogarlardan juda ko'p foydalangan. O'zining poytaxtida bozor tashkil qilgan, u bozorga tabiiyki savdogarlar oqib kelgan, yangi bozorni egallash ilinjida. Shularni. Sekin ularni yoniga chaqirib yollagan qaysi ma'noda, men vakilim bo'lasan, elchim bo'lasan, ma'lumot berasan, nomimdan falonchi hukmdor bilan gaplashasan deb bir qancha elchilarni yollagan. Chingizxonni ham Xorazmga jo'natgan elchilar ko'pi xorazmlik yoki qoshqarlik musulmon savdogarlar bo'lgan. Ya'ni bozor ma'lumot bazasini o'tganda qaysi ma'noda. Ustoz, menda shunday savol tug'ildiki, mana Temur o'limidan so'ng aynan mana shu elchilik an'analari qay tarzda davom etdi, ya'ni uning avlodlari o'rtasida. Umuman olganda, hali men bekorga nimadan boshlamadim, ya'ni Temur bir narsani yengidan yaratgan shaxs edi deb. Endi keyinchalik mana avlodlari tomonidan har bir yo'nalishda ham, bu davlat nimasi ham bo'lsin, shahar sozlik bo'lsin, ya'ni siyosat bo'lsin, shahar sozlik bo'lsin, iqtisod va hokazo diplomatiya yo'nalishida ham mani o'zimni fikrimcha albatta ma'lum bir joyda qandaydir rivojlanish bo'ldi. Lekin inertsiya bo'yicha baribir oxiri susaydi bu narsa. Ya'ni har holda yaratgan shaxs darajasidagi u darajada olib borilgan yo'q. Albatta, masalan, Ulug'bekka o'xshagan shaxslar chiqdi. Ya'ni ilm sohasida ko'proq nimasi ko'rinadi, salohiyati bor odammi? Lekin umuman olganda o'sha baribir Temuriy shahzodalar orasidagi munosabatlar oxiri o'sha davlatda o'zini sekin kuchsizlanib boshlashi va shu bilan ali shayboniylar bilan munosabatlar, uni keyin bilasizlar o'zingizlar yaxshi. Lekin diplomatik munosabatlarda aynan o'sha Xitoy nimasida ko'rinadi. Temur vafotidan keyin o'sha Shohruh nomiga bir tabriknoma xat kelganligi, Xitoydan elchilar kelganligi, Shohruh hukm chiqarib butun bozorlar bezatilsin deyiladi o'sha Xitoylik elchilarni kelishi uchun, ya'ni bu ham tasavvur uyg'otish uchun. Bundan keyin bir necha marta yana yozishmalar bo'lgan, hatto o'sha Shohruh bilamiz, ko'proq o'sha diniy nuqtai nazardan ancha diniy e'tiqodi kuchli edi, hatto o'sha Xitoy imperatoriga islom dini haqida ancha katta bir xat
mazmundorali xat yozganligini, o'sha nusxasi mavjud. Ya bu xatlar haqida yana kezi kelganda shuni albatta aytmasdan ilojimiz yo'q. Bizni ilhomlantirgan va katta ish qilgan insonlardan biri shu 1963-yilda Asnod-i Mukotobati Tarixi Iron As-Timur to Shoh Ismoil deyiladi. Temurdan to Shoh Ismoilgacha, ya'ni Ismoil Safaviy nazarida tutilyapti. Bo'lgan hukmdorlarning xatlari va hujjatlari degan nomda bir kitob nima qilib ketganlar. 1963-yilda nashr bo'lgan bu. Shunda imkon boricha o'sha munshoat majmualaridagi xatlarni topganlaricha bular nima qilganlardi, lekin asosiy xatlar shuning ichiga kirib qolgan. Bu albatta biz uchun qulay, chunki mayli fors tilida bo'lsa ham har holda endi bu nashr-ku, kitob. Nima qilishga? Keyin endi o'zim bu masalani ichiga kirgandan keyin to'xta, manba xatti nusxasi palon joyda bo'lishi mumkin, manba arxivlarda bo'lishi mumkin, bu kutubxonada bo'lishi mumkin deb qidirib-qidirib, keyin odam intuitiv qidirib boshlaysiz-da, bunda ko'rganingizda darrov shuni ichidan chiqib qolarmikin deb odamda ishonch ancha kuchayadi. Mana shunaqa. Endi elchilik masalasida yana bir narsani aytishni lozim topdim. Mali elchilarga baribir munosabat har vaqtda ham menimcha ancha jiddiy e'tibor berilgan. Chunki Amir Temurning o'sha yozishmalarida bittasida nima haqida gapiriladi? Bu Misr mamluklari bilan bir 20 dan oshiq yozishma bo'lganda. O'shatda otlamish qovchin ismli bir buni elchisini bular qamab qo'yadi, uzoq zindonda ushlab turadi mamluklarni, keyin qatl qilib yuborishadi. Mana shu yuzasidan juda ko'p yozishmalarda aynan shu ism chiqib kelaveradi. Aytadi, elchiga o'lim yo'q deb aytilgan-ku. Nega elchiga bunaqa munosabat qilyapsiz dedi, lekin baribir barquvqi necha marta ogohlantiradi. U keyin baribir shunga qaramasdan elchini qatl qilgan, lekin barquvqi vafotidan keyin Usmoniylar bilan ora manba jang bilan Amir Temur g'alabasi bilan yakunlandi. Shundan endi xulosa chiqarib, Nasiriddin Faraj Barquqning o'g'li keyin baribir Amir Temurga alidaga nima ko'rsatgan. U hurmat ko'rsatib, hatto esingizda bo'lsa, o'sha Klaviha aytadiki, biz kelayotganda mamluklar nimasi ham elchilari kelayotgan edi, falon tuyaqushlar bilan degan ta'rifini berib ketadi o'tdi. Mana har holda o'sha davrlarda baribir elchiga o'lim yo'q degan nima bor edi. Ya'ni qaysi ma'lumot bilan borgan taqdirda ham, lekin elchi jazolanmaydi, u faqatgina o'sha missiyani bajaradi-yu, qarib qaytadi orqaga. Adashmasam, Mironshoh Yevropa bilan aloqalarini saqlashga harakat qilgani. Temurdan keyin bu sal nimaroq masala, nozuroq masala. Chunki Mironshohni oxirgi paytlarda biroz kasallikka chalinganini bilamiz. Endi gap shundaki, Amir Temur ajratib bergan hududlari, farzandlari, hududlarini ichida, ya'ni Mironshohga bergan hududini ichida aynan Sultoniya bor edi. Sultoniyada Ivan Galanifontibus o'tiribdi va buni ham o'sha joy yerni hukmdori sifatida tan olmaslikka jazm qilmagan. Ivan Galanifontibus shuning uchun ham nimadan o'sha Genrix 4-chi nomidan Mironshohni nomiga ham xat kelganligi bekorga emas, chunki Galanifontibus yerdi. Va haligi hali memuar Amir Temur saroyi haqida xotiralar degan nima yozgan dedim-ku, nima Ivan Galanifontibus. U narsani tasdig'i ham bor. Hatto Fransiyada o'sha Lucien Keren nimani chiqarganlar. Arxivlardan elchi borganda u yerda nimalar amalga oshirilgan, arxivlarda shu butun masraf sarxarajatlar, yana nima bo'lganligi haqida ma'lumotlar qolgan ekan. Shunda Ivanning bir aytgan gapi ham u yerdagi qaydlarda bor ekan. Ya'ni men Amir Temur haqida bir narsa yozyapman degan, bu narsa yozyapman degan, aynan keyin bu nima chiqib keldi.
tushunarli, demak Mironshoh o'zini yerlaridagi bir vaziyatga qarab xristianlar bilan muloqot olib borgan ekan-da, ya'ni nima Temur o'rnatgan aloqalarni bir kichikroq bir davom deb baholasak bo'lar ekan, lekin tushunishimcha uncha rivojlanmagan bu. Beixtiyor bugungi suhbatdan men bir talabaligimda o'ynagan o'yinimni esladim-da. Rome Total War degan strategiya o'yini bor, bilmadim o'ynaganmi, yo'qmi? Eshitganmiz, o'ynamaganmiz. O'sha qadimgi dunyo xaritasi, Rim bor, Makedoniya, Misr, Parfiya va hokazo. Siz davlatni boshqarasiz, bosib olasiz, ittifoq tuzasiz, dunyoni egallashingiz kerak-da. Shu jarayonda elchilardan juda unumli foydalaniladi. Ya'ni elchingizni jo'natasiz bir davlatga, har xil shartlar bor. Deylik, savdoda bir biroz o'lponni tushirib, solovni tushirib ber deyiladi. Palonchiga qarshi ittifoq tuzaylik, birga jang qilaylik deyiladi yoki sekin-sekin aldab pul olsa ham bo'ladi, masalan, o'lpon to'la yoki bizaga qo'shim ber, bo'ysin bizaga deb mana shunaqa manevrlar qilsa bo'ladi. Juda zavqli qismida bu o'yinni. Beixtiyor shuni esladim hozirgi suhbatimizdan. Lekin bir narsani tushundimki, bu juda ham o'ylaganimizdan ham qiziq mavzu-yu, yetarli darajada ochilmagan. Ustoz aytgandek, manba kam, chunki o'zi yozma manba kam. Shu yozma manbada ko'p jihat aks etmagan. Boya aytilgandek, qolganini homildan so'rang dedingizmi ustoz? Ya'ni maktub bir nima aytilibdi, qolganini o'sha elchimiz, vakilimiz bilan og'zaki ravishda gaplashib olasiz deyilibdi. O'sha qismi bizagacha mutlaqo yetib kelmagan. U paytda taftishchi jurnalistlar bo'lmagan, ochib beradigan Biden Trumpga nima dedi, yopiq eshiklari ortida deydigan qo'pol misol. Shuning uchun juda ko'p narsa yopiq qolib ketdi, o'zimda ko'p savol tug'ildi. Masalan, boya ba'zilarini aytdim. O'lpon masalasi, fuqarolarning tabaqalarini xavfsizligini ta'minlash masalasi va hokazo va hokazo. Bu mavzuni nima deydi, o'zimiz uchun bir kashf qilishimiz kerak ekan. Qadimda diplomatiya qanaqa bo'lgan? Hozir juda oson aloqa o'rnatib yuboramiz. BMT bor, buni nazorat qiladigan elchixona bor, boshqa vositalar bor. Ilgari bir-birini odamlar bilishga harakat qilgan ekan, u kommunikatsiya yetmagan ekan, elchi jo'natadi, 3 yil natija kutish kerak va hokazo. Xullas, bu tarix haqidagi umumiy bilimlarimizni, o'zaro aloqalar haqidagi bilimimizni juda ham boyitadigan bir tadqiqot sohasi ekan. Haqiqatan ham shunday. Ey rahmat, bizga ajratilgan daqiqalar o'z poyoniga yetdi. Eslatib o'taman, bugun kamtarona o'tovimizning mehmoni ustoz Sanjar aka G'ulomov edilar. Ustoz tashrif uchun ajratilgan vaqt uchun avvalambor tashakkur deb qolamiz. Tinglovchilarimizdan tabiiyki layklar, izohlarni kutib qolamiz. Nazarimizda juda ham qiziqarli mavzu bo'ldi. Shuning uchun loyihamizni qo'llab-quvvatlash uchun albatta layklarni va izohlarni ayamaysiz. Bugungi qurultoyimizni yopiq deb e'lon qilaman. Barchaga rahmat, salomat bo'linglar. Inshallah, thank you, Kishkar Rahmat.